مرحمت قلدم خسنه که خسنه گیدم خواجه کم گفت شه مرله باسه مرحمت آلیه بیلم چونکه لیکن بیتن عرصه ده فاضل قارکم ایتکن گب بارده خسن جان من سیوم کنه سیز قواسیز منگه آدم لنه مقصد قنچه منگه نمه کتی سیزگه همشون چه عجر بارده دیگن کیف بارده ده کیم شونه که کیف کش خواست باسه ایکتی کامیره جای نیت همیز فوتو تریدتان آب کلیله شدتن قنچه سیوم که باسه خدا خالصه عجر قند آبزگی بارسه سرگه هم بارده مرخمت تلیفون نیت همیز جای نیت همیز لیکن باش قنرسه خدا خالصه سپیکرلانه حسن کامل اوتاری کیملانه ایت همیز جوده یحش کرگن انسانلار همیز قد دا بارسه برای وزمز چون یحش انسانلانه کشف قلمیز من رخصتی لبلن که اینگه انانس قسم برای بولدمه ایک کای بولدمه سی سپیس دیگن بیتی کوورکی مرکز ده احمد کام ترینیلرگه بر یولم چپ قالده کم بارده سم بگم انا چپر اساسش احمد کام دلم بارده من اینگه جای بارمند سم کلین کلین ده بیگیت لنم اقلشته بارسم چطور مزه کردم؟ اوزم من کوکان نشی واسن یاش کوره من ده باشکه چه ده بر علی اینست شراسه وار باشکه سه ده نمکل دل ده کی نمکل کی زاویش نه بربر مزی یشکیم مس کی آخه شرن سوز دیپلماتی زوره که حسن که شو بر نیت کردم بر کن چهار سه بولادم آنو کن گن گپلاش قالب آگوست سفرم وارد دل کی من ایتالیا ده سفرم وارد بگن نصب کن که بیت چهار سه گیل آسته من چپار اساسه احمد که هم تکلیف ماشمه خدا خالصه هر بر انسان تجربه سه مکتب ده. من بذار بر یکی میکیل بیزنس ده بذار مراد خانه که هم. من شد که کیه انسانلا کتاب اخو بیت برده کیه انسانلا ماسته. بیزنس ده من شی افکتر لگاتیپ نه من آسا خان چه بالان پس لیلا هم هم من شد تو ترکی انسانلا کردیم. من اولی من که من چپاره بر مرتبه بسیم یشکیلا با هم کول کوتاریلا. من بو زور ده بو اش برند. بو برند بون هست. بلکه من احمد که همه چپار اساس چلیگلر نبلم گم من. لیکن هر بیت لایحه آرگاسه کیم در تو راده. وشان چه ما ولی من که احمد که همه نم جد کوب نرسه اورگانسی بولاده. احمد که نم موضوع لازم موضوع کوپو. یه نمایتم نم اصلا نقص اقتدار داره اودیتوری داره ندودله. نمایتم چیش بزن اودیتوری نم اقسه کوپ راپل تاپر دیگه تیم نقص اقتدار ده. سودانم نم اقسم کوپ ایترالم من. منم چون چه موضوع لانه اوتیتام اوند بیزنس مشتبلاشتر شکده. تجربه ام ازدم، بلم ازدم، بورش ام ازدود له. شنگی سوز اوزیز که برم، نمیل حق دیشت ام از برخس کچه آن اوز خسیز. اون گچه میت ما، این فاکتور بود. چونشم چه بر یکی مدت چه جای خواب تا از من دار قراردم. این فاکتور بود تن بیمار روی خط که نمک خواصیله بولاده. السلام علیکم محترم میهماندار، وطن داشتار. اسم محمد میلیبایف، لسایلس و چوپار و باشکه ملی برند لرم از اساس چیستم من. بگن کنده 30 نارتش شاخاب چه امروز بیکستان ده و امده خدا ولت لر دفعال یورتی اپس کینگه جمعه کنگه انشالله یکی میاد تنش کنه قنکه قلب کوب تر مغلیک تشکیلات دیدم کمپانی هن دیدم روز لانترش و خازر که دلزرب اقتصادیکانه جدال روز لانش پایت ده شو کمپانی لرده خنقلب شلب ترش رقابت باسه بود که یول لرم از خیلی حتا لرم از و ایرشکن نتیجه لرم از حق ده البته سلر بلن بولشم از خدا خالصه فرصت لرینگه غرب کیسه لرین خورسن بولم از رحمت حتا لکو بگم محمد اگر البته جده یم کو این قیمت که شکن درسیز نیش پل بگم کیز قرق می کوکدم یا سومدم بیت قرض سیبلم خدا خالصه که اینگی جمعه کنه البته احمد کم برگریده ایشتم از من تفسیم این فکتر بود آرقال جایی لانه ایگر لواسیله که این قاگندن محل قوه رسله که تر احمد سوز مراد خانه کم گی برامز مراد خانه کم باشلش لرده آلده منم اسلت مقلمه سرتیفکت آگر لباسه یخشم مبادا آم اگر لباسه چخشته ایتسیله قزله هر ده تدبر رو استلی بولدگن نمخلی نده فکر لی ای خدا خالصی یعنی برمت تسلت همز که اینگی یک شم میکنه نوروز رستران ده دروش به نرادف ده شمیل علاله بودی نفنه دینگی پت کنترولیم تدبر لرگه تبسیه قلمز الله نصب سه من تشکیلات چیلار شد ده دروش بده دلی رکله بلگه بیمالال وارب بیلیت مسئله است کتاب مسئله است مراجعت قصیل بولده مراد خانی که بیاین سوال جواب ل فرمت ده خدا خالص چرا ل دام میترم س خب دام میترم س حالی بیلگن سوال لگی جواب بیشون خب رقابت کشلی بوسه
qanday yengish boshlasa bo'ladi? Savolga javob. Qisqa qilib aytaman. Kompaniyaning g'oyasi kuchli bo'lsa, kompaniyani aniq haliga yetganimizdek maqsadi kuchli bo'lsa, aniq nima bilan yutishini bilsa, mana bitta narsani yozib olsanglar bo'ladi. Hozir oldim, katta baliqlar kichkina baliqlarni yegan bo'lsa, bilishingiz bilsinglar malinki xirib. Hozirgi zamonda tezkor baliqlar sekin harakat qiladigan baliqlarni yeb tashlaydi. Uni katta kichikligidan umuman aloqasi yo'q. Kichkina kompaniya bo'lsa ham, tez harakat qilsa, tez qaror qabul qilsa, tez harakat qilsa, o'sha kompaniya farqi yo'q, raqobatchisi katta bo'ladimi, kichkina bo'ladimi? Ochig'i, men o'tdan-bo'tdan eshitaman, bizning raqobatchi kompaniyalarimiz katta gigant kompaniyalar bor. Lekin bizning xatti-harakatimizdan hali 3.5% bizaniki, aytdim-ku. Lekin bizdan xabardor bo'lishar ekanki, uh, yana nima tayyorlayapti, yana uh, nima tayyorlayapti deb haligi qo'rqib turishadi-da. O'shaning uchun tez kompaniya bo'lish kerak. Katta kichikligidan qat'iy nazar. Savolga javob beraldimi? Kattaligidan umuman qo'rqish kerak emas. Umuman, men o'sha aytdim-ku, Murad Buildings kuchli kompaniya deb bilaman. Chunki g'oya kuchli, mahsulot kuchli, unga ishonch kuchli keturadi. Bugungi mana haligi Nestvonni ham aytaman. Pul yo'q, pul bor, umuman bundan mustasno. Ko'p kommentariyalarda o'qiyman, yoshlarimiz pulimiz bo'lmasa nimadan boshlaymiz deb. Kechirasizlar, meni ham pulim boshda bo'lmagan. Nestvon ham 160 million dollarlik loyiha. 160 million dollar shart emas. Ishonch shart. Vidine shart. U qanaqa bo'ladi? Nimadan tashkil topgan bo'ladi? U nimasi bilan ajraladi? Nimasi bilan u mashhur bo'ladi? Qanaqa ko'rinishda turadi? Nima bilan u katta qiymat keltiradi bu yurtimizga, o'sha yerdagi mijozlarga? Mana shu narsa vidine bo'lib, shunga ishonch kuchli bo'lsa, hamkor ham topiladi. Finansirovni ham to'g'risi mana hozir Credit Suisse baraka topsin. Credit Suisse tayyor finansirovni qilishga. Arabistonlik katta nima edi oti? Nimadi anaqamizni? Ajlan. 2 milliard dollar pul tikyapti O'zbekistonga. Hammasi tayyor. Lekin bizga kerak emas duramiz. Qaraylik, kimdirga pul muammo, lekin u pulda emas. G'oya kuchli bo'lsa, ishonch kuchli bo'lsa, har qanday katta kompaniya hech kimdan qo'rqmasa bo'ladi, bor-ku. O'shaning uchun raqobatga o'sha tez bo'lish kerak, ishonchli bo'lish kerak. Hech nimadan qo'rqish kerak emas. Davom etaraman hali yana. Brend yaratish, xatolar va yutuqlar. Brendni xatolarida Sanjar yordam berib tur, nima xatolarimiz bor brendda? O'sha yerdan turib tursang bo'ladi. Xatolardan bittasi reklama qilishga ba'zilarda boshqa kompaniyalarga outsource beramiz. Men shaxsiy xatolarim. Mana ana kuni ham sotsiyetlarda noto'g'ri reklama ketgan. Endi shunaqangi men endi bir xillarda issiq qon odamman. Shunaqangi o'zimdan chiqib ketaman, jahlim chiqib ketib qoladi. Xatoimiz shu. G'oya kuchli bo'lgandan keyin iloji bo'lsa, bu brend deganda ishonchmi? Ishonch degandan keyin muloqot degani bu. Har bir bizani muxlislarimiz bilan, mijozlarimiz bilan muloqot. Har bir gapirilgan gap muloqot. Buni begina kompaniyaga, 1000 professional kompaniyaga bergan bo'lsa ham, lekin u kompaniya bizani ichki haligi negizini qadriyati bilmagandan keyin bor, shunaqa bo'lmag'un narsalar yozib qo'yibdi. Odimlarcha sezar ekan-da, qaraylar. Professional kompaniya, professional rasm qo'ygan, professional yozuv yozgan. Odamlar aytadiki, yozadi kommentariyada, sizlarni hurmat qilamiz, lekin kechirasizlar, chotib o'xshamapti buninglar. Sezib, bittida sezibdi bor odamlar. Xato begina odamga, begina kompaniyaga berishdan oldin u kompaniyani yaxshilab sindirish kerak. Sizlarni qadratinglar bilan mana kommentariyalarga ham Murod Nazarovda ham anaqada ham Murod Buildingsda ham Sanjar yordamchim. Nimaga bu yerda ham hozir iltimos qildim, keyin bilgan. Har doim birga yonimda yuradi. Qadriyatlarimiz bir xil. Javoblarni ham hammasini biladi. Men javob bermasam o'qib chiqaman hammasini. Ko'rib chiqaman. Sanjar biladi, bir xillarda o'zi ham sezadi. Bir xil javob noto'g'ri yozgan bo'lsa, birinchi skrinshot qilaman, dodimoloq qilaman, u kommentariyalarni o'chirib o'zim javob beraman boshqatdan. Keyin bunga yangilangan javob ham qaytaraman. Begina odamga ishonmanglar. Begina odam qattiq hol uchirib qo'y, hol uchirib qo'yishi mumkin. Yana nima edi? Menga aytki, men aytib beraman.
Bu üstte pozitif komentari. Demokçuman ki bu narsaga ciddi itibor berish kerak. Biz mesela Türkiye'li bir consulting kampanyasını yönledik hazır. Bu kampanya profesyonel kampanya bo'lgan uchun katta tajribali. Bizdan so'ramasdan biz do'stib berganmiz ularga saytimizga. Lekin o'sha bizdan so'ramasdan Turkiyadan bitta publikatsiya qilgandi. Bitta so'z xato ketyapti-da. Qiziqdi, bizdan sahifada lekin tegida 40 ta kommentariy bo'yotgandi. Hamma yomon, nima bu ahvol, yo'q-bu yo'q deb hurmat qilganlar. Yaqin muxlislarimiz ham biz sizlarni hurmat qilamiz, lekin kechirasizlar shu joyda lekin ko'pirtirib yuboribsizlar deyapti-da. O'shaning uchun haligi men bu savolga ham javob bo'ladiki, komanda qattan yig'iladi degan borada hozir mana. Kuchli mutaxassislar deyilgan. Jamoa qattan tuziladi deyilgan mana. Jamoa ham shunaqa tuziladi. G'oya aniq bo'lsa, falsafa aniq bo'lsa, xodimlar ham o'zi shunaqa xodimlar keladi. U g'oyaga to'g'ri kelmaydigan xodimlar ketib qoladi o'z. Bizdan ham ketadi ko'pchilik. Ko'pchilik ketib qoladi ishxonamizdan. Xafa bo'lmaymiz. Bu tabiiy narsa. O'zimizga o'xshagan shu g'oyaga to'g'ri keladigan, shu bilan yashaydigan, shu bilan ruhlanadigan xodimlar qoladi, qolganlari ketadi. U ruhlanmayotgan bo'lsa, bu g'oyaga amal qilmayotgan bo'lsa, nima kerak bor bizga? Ketursin. Bu xuddani xodimlarni yig'ish ham oson emas, ayniqsa O'zbekiston sharoitida, chunki ko'pchilik ish topa olmay yuradi, lekin ko'pchilik odam ham xodim topa olmaydi, chunki hali yuqori malakali, tajribali, o'qimishli insonlar juda ham kam O'zbekistonda. Shuning uchun bu tabiiy narsa, xodimlarni yig'ishi xuddi oltin koniga o'xshatishadi. Loy olishadi, yuvishadi, loyalar oqib ketadi, tilla qoladi. Xuddi shunaqa odamlar olib, sabisedini qilib, hammasini tekshirib, kerakligi olib qolinadi, kerak emasi oqib ketaveradi. Shu tabiiy narsa, bu narsa ya'ni o'sha g'oya bo'lsa, buchi mana shu haligi mana filosofiya kampaniya ko'p narsalarga savolga javobdi. Kecha Shahozbek Dalimov qilgan intervyusida so'rayapti. Murodagi klientlaringiz ham hattoki masalan boshqacha sizlar uylarda yashaydigan haqiqatdan bizani uylarimizda yashaydigan mijozlarimiz boshqacha. Men bundan faxrlanaman. Mana Hasan akam ham Ko'kcha qo'rg'onda yashaydi. Qo'shnilariga gap yo'q masalan. Bunaqa ahil domli kamdan kam bo'ladi. Qattan bular qidirib topamizmi yo sabisedini qilamiz? Yo'q. Kompaniyaning falsafasi bo'lsa, kompaniyaning g'oyasi bo'lsa, shu bilan yashasa shumlar ruhlanayotgan odamlar kelib o'zi shu uyni olishni boshlaydi. Boshqa olmaydi. Masalan, haligi kommentariyalarda bir xilda negativ yozishadi. Yomon gaplar yozishadi. Ular bunga ishonmaydi. Ularda o'zi tegiyu. Buni qilib bizga kerak emas. Yozsa yozursin. O'zi ishonmaydi-da, mana shunaqa yashash mumkinligini tasavvur ham qila olmaydi. Ustimizdan haqiqatdandir narsalarni o'ylab topib yomon narsalarni yozadi. U odam o'zining ichida yo'q, lekin ichida bor, shu bilan shu falsafa bilan yashaydigan odam o'zi talpinadi. Hasan aka nima deysiz? Ko'kcha qo'rg'onda ash maza qilasizlar va qo'shnilar bunaqa ahil dom bo'lmasa kerak. O'shaning uchun xodimlar ham xuddi shunaqa jamoa g'oyani atrofida yaraladi. G'oyaga to'g'ri kelmaydiganlar ketaveradi yoki kelmaydi, bu tabiiy narsa. Keyingi savolimiz. Mashhur mutaxassislar. Ha. Mashhur mutaxassislar deganda kuchli mutaxassislar demoqchi bo'lgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Kim savol beradi shuni? Kuchli mutaxassis demoqchisiz. Endi bu oddiy savol, oddiy javob bo'ladiki, kompaniyada mana qarang, xuddi endi oddiy so'z, osh shirin chiqish uchun ichidagi mahsulotlari sifatli bo'lishi kerak. U ham sifatli qurilish uchun qurilish materiallari sifatli bo'lishi kerak, ishchilari ham. Kompaniya buyuk bo'lishi uchun unga buyuk insonlar ishlash kerak. Agar kompaniyada buyuk insonlar ishlamasa, kompaniya buyuklikka erisha olmaydi. Nima uchun mana sportni yaxshi ko'ramiz? Sport kompaniyani bu anaqasi, atrajeniyasi, aksi. Sport o'ynaganda ko'p mana shu fikrlar keladi. Men masalan eng yaxshi ko'rgan sportim badminton. Ko'p fikrlar keladi. Badmintonda o'ynayotganda sherikchilik o'ynaymiz 2-2. Bir xillarida masalan kuchlilik qilib ketganimizdan ketib anaqa qoramiz yoki rahmimiz kelganidan yuvoshroq hamkorroq o'zimizga anaqa olamiz deb partner qilibdi o'ynaymiz deb. Lekinchi haligi bu kuchsizlik qilgani uchun yutqizursangiz bor-ku. Yutqizursangizchi mamtiz keladi-da bu bir xillarida. O'ynagilaringiz kelmay qoladi-da yutqizurganingizdan keyin. Bu mana bitta pand berib qo'yursa, pand berib qo'yursa, tushunmasa, bu olish kerak bo'lgan joyda bu olmasa, yoki siz olish kerak bo'lgan joyga tiqilaversa, yoki umuman dodir-sodir qilsa bor-ku, o'shanda fikr keladiki, deb-da. Qanaqa qiziq o'yin bo'lmasin, qanaqa siz kuchli bo'lmang,
yoningizdagi yordamchingiz, hamkasabingiz, yani partneringiz kuchli bo'lmasa, o'ynagingiz kelmay qoladi. Biznesda ham shunaqa. Odamlarni kuchlisini yig'ish kerak. Xafa bo'lsa bo'lmasa, ishga oling, aka ishga oling deganda, u unga rahmingiz kelib ishga olishingiz kerak emas. Unga rahmingiz kelib ishga olsangiz, ertaga o'zingizning ishingiz pachavas chiqadi. Qattiqroq bo'lish kerak. Unga yordam berish kerak, o'qib kelgansan, mana qilib kelgan yoki tekinga ishlagan. Sen o'rgangin faqat. Mani yonimda ishlamaysan, lekin o'rganasan, pishganingdan keyin yoningizga qo'shinglar. Chunki jamoa kuchli bo'lmasa, kompaniya kuchli bo'la olmaydi. Sizning savolingizga javob bera oldimmi? Keyingisi yulduzlik kasali. Yulduzlik kasali bunda endi men javob bera olaymanmi yo'q bilmayman. Chunki yulduzlik kasalligi hali chalinmagan, lekin chalinishdan qo'rqaman. Men ham bu eng qo'rqinchli narsa. Bu yerda mana Murod Nazarov nimadan qo'rqadi degan savol bor edi. Bunga javob ochig'i eng qo'rqadigan narsam bu butta mana hammasi endi ilmli insonlar o'tiribdi. Mani hayotimda eng qo'rqinchli narsa bu hidoyatni yo'qotib qo'yish. Men molimdan qo'rqmayman, mulkimdan qo'rqmayman, hech nimadan qo'rqmayman. O'limdan ham hech nima, ochig'i bu oddiy, yani balandparvoz gaplamas, hech nimadan qo'rqmayman, hamma narsaga tan beraman. Lekin eng qo'rqinchli hayotdagi narsa, butta siz tushunganingiz uchun shu narsani sizlarga aytaman. Hayotda eng qo'rqinchli narsa hidoyatning uzilishi. Hidoyat degani bu degani Xudoni anu nurini tushirib qo'yishi, Wi-Fi'ni tushirib qo'yishi. Qo'yotgan gapirotgan gapimiz ham hidoyat bo'lmasa hozir bo'lar bo'lmag'ir gaplarni gapirib tashlayman. Hidoyat bo'lmasa noto'g'ri qaror qabul qilaman. Hidoyat bo'lmasa boshqa bir xato ish ketdi, hamma yo pachavas chiqadi. Chunki bizni harakat qilguvchi biz, lekin masalan kompyuter mushni bo'lgan bilan ham Wi-Fi anu internet bo'lmasa bir tiy. Kompyuter kimga kerak u kompyuter? Internet, mana shu uyodan svez deydi-yu, Xudoga yaqin degani o'sha iloji boricha mana hayotimdagi mana shu anaqalarimdan ham bittasi, maqsadlardan ham bittasi odam mana shu svezni kuchaytirsa bo'ladi. Avliyolarniki nimaga duolar ijobat bo'lgan? Haqiqatan Xudoga yaqin, Xudoga yaqin degani hali kanal mushni ularniki. A bu shu amallar bilan qotgan ishi bilan erishiladi. Eng badbaxt inson esa mana shu kanali uzilgan inson. U chunki ko'r bo'ladi. Eng yomoni shuki, hali uzilsa. Kompyuter internet yo'ligini o'zi bilmaydi. Unga birov gapira olmaydi. U eshitmaydi hech kim. Eng qo'rqinchlisi uzilishi haligi svez. A bu svez uzilishiga sabablardan bittasi kibr. Eng qo'rqinchli narsa. Menda shu tan olaman, menda kibr bor. Shu narsadan qo'rqaman. Lekin xursand bo'laman shu kibr borligini bilganimdan. O'shancha mana javob savolga javob yulduzlik kasalini borligini bilish o'zi menimcha katta narsa bo'lsa kerak. Men hali Xudoga shukr hali bunga chalinganim yo'q. Lekin eng qo'rqinchli narsadan bittasi o'shaning uchun marqada brend bor-ku mana qaranglar. Brend to'g'risida kitob o'qimaganman, brend yaratishga intilmaganman, atiylatda mashhur bo'laman deb qilmaganim uchun Xudoni o'zi aziz qilyapti. Lekin shu narsa maqsad qilinsa, bu uchun nafs ishlayapti-da. Nafs ishlagandan keyin haligi kibr paydo bo'lishi boshlagandan keyin ana narsa kichkinalashish, kanal kichkinalashgandan keyin Xudo saqlasin, uzilsa, bolalar ayta katastrofa deydi-yu. Eng qo'rqinchli narsa. Eng qo'rqinchli narsa. Uje ketdi hammasi. Bilasizmi, haligi ko'r odam, qalbi yopiq odam. Bo'ldi uje, eng qo'rq eshitmaydi hech kim bu. O'ta xavfli narsa-da. Bu yulduzlik kasalidir. MB qanday qilib qimmat sotadi? MB qimmat sotishining sababi bu hamma narsa nisbiy avvalan bor, boshqalarga nisbatan qimmatroq. Lekin nimaga? Chunki haligi Qandolat fabrikasi to'g'risida hozir tanaffusda gaplashdik. Men arzon narsalar sotganman. Qandolat fabrikasi biz bo'lganda keks chiqarganimizda, keks chiqarganimizda hozir buni aytishdi gaplashganimizda akalarimiz bozor talab qilgan arzon narsalarni chiqarganmiz. Keks chiqarganimda Yaponiyadan, Fransiyadan kelgan retseptli bo'yicha zo'r keks chiqarardim. Buning narxi 800 so'm edi. U kuniga 800 ta 1000 ta dona sotilardi.
bittasidan 200 so'm foyda bo'lardi. Endi tasavvur qilinglar, 200 ming so'm maksimum foyda qilinardi bir kuniga. 6 million so'm. Rasxodlar bilan o'zi yuvib ketardi. Lekin bozor arzon qilib ber, arzon qilib ber deyurardi, arzon keks chiqarardi keyin foiz degan. U 60 so'm edi. Undan 10 so'm qolardi. 11 so'm, 12 so'm bir xillarda qolardi. Lekin uni kuniga 700 mingta, 800 mingta dona chiqarardik. Bu 7, 8, 10 million kuniga, kuniga. Mahsulot zo'r ketardi, pulni zo'r keltirardi. Lekin men o'sha mahsulotimni ichiga tuxum solinmasligini bilardim. Bu ham kiyam keks. Lekin haliginga rostakam keksga tuxum solinsa, bunda tuxum solinmasdi. Bunga parashok solinardi ko'pirtirish uchun. Chunki tuxum ko'pirtirib beruvchi vazifani bajaradi. Tuxum haligi ichiga qovoqni olgandan keyin ishirib beradi. Bitta parashok solinadi. Haqiqiy keksga sariyo solinadi yoki bo'lmasam hech bo'lmasa shedrileta solinadi. Kamida. Botga oddiy pista yog'i solinadi. Boshqacha iloji yo'q. Arzon qilib ber, arzon qilib ber bozor, arzon qilib ber. Shuni hisobiga men buni keks emasligini bilardim. Yomon narsa emas. Lekin bu keks emas. Men bir on dasturxonida turganini ko'rsam, bu narsani uyalardim. Shuni optiku derdim. Men o'zim yemasam shu narsa. Yomon emas, zarar emas. Lekin bu keks emas-ku derdim. Shu mashina narsa 1000 pul keltirsa ham vijdonim qiynalurganidan fabrikani sotib yubordim-da, uy qurganda ham yaxshisini quramiz, vijdonimiz toza bo'lsin, xursand bo'lsin. Kam sotsak ham, lekin yaxshi narsa qilsak, buni talabgori ko'p bo'ladi deb turibchi. Hozir mazza qilyapman. Hozir bizga eng hali uyli qimmatu degan narsa bor-ku, bu eng oddiy kritika ekan bor-ku. Sizlarga lutshi, sizlarga eng osoni uyli qimmatu degan narsani qabul qilish osonroq. Arzon narsa qurib, keyin ketidan problemalarni etsa, bu yomon narsa-da. Arzon narsani qilib qo'ygandan keyin, o'shaning uchun bilib turib, attilatdan biz qimmatroqiga intilganmiz, sifatliroq narsaga. Ikkinchidan, nima hisobiga sotiladi? Haqiqatan bizning uylar tez sotiladi. Odamlar ishonmaydi, lekin sotiladi. Birinchidan, bu brand ishonch va bekitmayman, Ko'kchiqo'rg'onda ham, Gulsaroyda ham biz foyda qilmasdan chiqib ketganmiz. Nimaga? Boshda foyda qilganmiz. Keyin o'tta, bu yerda kamchilik chiqib qurgandan keyin o'sha narsani to'g'irlab berib, unisini to'g'irlab berib, o'sha yerda nomimiz qorayib ketmasin deb uni qilib berib turib, hamma foydani yeb qo'yganmiz. Foyda emas birinchi o'rinda haligi ishonch oqlash. Brand. O'shaning uchun uyayotgan odamlar ham qimmatroq bo'lsa ham qo'rqmayman, ertaga meni aldamaydi, ertaga qurib tashlab ketmaydi deydi. Birinchisi brand. Ikkinchisi u brandning prestiji. Olgan odamlar qayerda yashaysan desa, Murod Building suyida yashayman desa, uji prestij, bu ham pul. Uchinchisi, albatta, ichidagi hovlisi. Uni sifatli mahsulotlari, g'ishigacha Rossiyadan olib kelamiz, kraskasigacha Germaniyadan primoy olib kelamiz, romlarigacha. Ya'ni qadriyati bor. Odamlar o'zidan o'zi ahmoqma sizlarga arzon, qimmat arzon narsaga pul katta pul to'laydigan. Odamlar baribir biladi. Eng aqlli odam bu mijoz. Pul to'layotgan odam. Pul to'layotgan odamni aldab bo'lmaydi. Pul to'layotgan odam aqlini ishlatib oladi. Pul topgan odam sen bo'lib aqlli odam bo'ladi. Puli bor odamlar ko'pincha aqlli odamlar bo'ladi. Ularni shundoq qimmat qilib sotib bo'lmaydi. Shu aytmoqchimanki, qiymat haligi olish uchun berish kerak degan falsafamiz bor-ku. Bitta narsani olmoqchi bo'lsak, o'shani berishimiz kerak. Hozir masalan bitta narsani tushuntirib beraman sizlarga. Boshqa doska yo'q-ku, buni aylantirsa bo'lmaydimi? Yo'q. Xo'p. Men kitobni uchirib tashlayman deb o'ylasam. Harakat qilaman sug'irishga. Ayir boshlash, almashinuv degan g'oya bor. Men ko'p narsa, ko'p master-klasslarda gapirganman shu narsani. Bu bizani kompaniya Murod Nazarov, Murod Buildings muvaffaqiyat 5ta siri bo'lsa, agar o'shalardan bittasi. To'g'ri almashinuv. Almashinuv deb yozaman mana hozir. Ya'ni ikki inson bir-biri bilan bir narsa almashyapti. Bu almashinuvni
to'r xil bo'ladi. To'r xil bo'ladi. Mana almashinuv deganda ikki tomonlama bo'lish kerak almashinuv. Birinchisi bu beryapti, ikkinchisi bermayapti. Yoki bu beryapti, ikkinchisi bermayapti. Bu преступный nima deydi o'zbekchasiga? Jinoyatli almashinuv. Bu o'g'irlada bo'ladi. O'g'ri o'g'irlab ketadi. O'rniga ishni tashlab ketmaydi. Rahmatam deb yozib yubormaydi SMS'da. Faqat o'g'irlab ketadi. Yoki poraxo'r. Hech nima xalqqa bermadi, faqat qo'rqitish hisobiga pulni oldi. Sizga hech qanaqa qiymat bermadi. Ishingizni xalqqa bergan bo'lsa ham mayli. Yo'q, u qo'rqitdi. Tahdidni hisobiga pulingizni oldi. Shunaqa zamonlar bo'lgan-ku. Hozir ham yo'q emas. Bu jinoyatli almashinuv. Bunda hech qaysi taraf baraka topmaydi. Bunun davomi yo'q. Sizni o'g'irlab ketsa, yana o'g'ri kelsin deysizmi? Kelmaydi. Sizni qo'rqitib pulingizni oldi, yana o'sha odamga uchray deysizmi? Yo'q. Ikkinchisi, bu birinchisi edi, jinoyatligi. Eslab qoldinglarmi? Ikkinchisi yolg'on aralashgan almashinuv. Ya'ni to'liq emas, chala almashinuv. Bu kelishdi, men senga 100 so'm beraman, sen menga bu mahsulotni berasan dedi. Berganda bu 100 so'm berdi, bu yoki tarozda urdi. Yoki bo'lmasam eskib qolganini berdi. Yoki bo'lmasam bitta joyda nuqsoni borligini berdi. Yolg'on aralashgan almashinuv. Bu pul bergan odam shu odamdan yana narsa olgisi keladimi? Bo'l, tamom bu bilan. Baraka hech qachon baraka to'rsa gap yo'q. Uchinchi almashinuv mana bu jinoyat bo'lsa, ikkinchisi yolg'on. Uchinchisi to'g'ri almashinuv. To'g'ri almashinuv deganda 100 so'mga kelishildi. Berdi u 100 so'mlik narsa berdi. Bittasiga pul berdi, iPhone'ni mishpul Dubaydan olib kelishi, ya, 1000 so'm. Mana 1000 so'm berdi, Dubaydan 1000 so'mga bizga iPhone olib keldi. Mundoq qaradi, o'sha iPhone bo'ldi, rahmat. To'g'ri almashinuv. Bu tak bo'ladigan, bo'ldi, yomon emas. Lekin buni ketidan kompaniya baraka topib kuchli bo'lib ketmaydi. To'rtinchisi bor. Mana shunga biz amal qilganimiz uchun, mana shu narsani 5-6 yil oldin o'rganganimiz uchun shu narsani sizlarga ulashaman. Mana shu narsani falsafa, kompaniya falsafasiga kiritib olinglar. To'rtinchisi bu eng mashhur muvaffaqiyatli kompaniyalarni yondashuv uslubi. Mana to'rtinchisi qo'shib berish almashinuv. Yoki oshiqchasi bilan ortig'i bilan berish almashinuv. Bu nima degani? Oddiy bozorlarga borganimizda nech pul olma? 15 ming so'm. Ha, kelishtiring. Ha, 14 ming so'm. 12 mingga ber, ya, bo'pti 13 ming so'm. Savdolashdik, savdolash sunnat. Savdolash bo'lgandan keyin men bolalarim bilan borganimda bozorga 2 kilo bering, 26 ming so'm. 30 ming berdim. Birinchidan 2 kilo tortganda pallamda bosib yoradi. Ikkinchidan bittamda olmani artib-artib bolamga beradi. Bu olma u tarozi ichiga kirmagan. Men unga pul to'lamayapman, lekin bolamga berdi. Menga yoqyapti u narsa. Men unga 30 ming berganimdan keyin 4 ming haligi izdachisini qaytimini berayotganda, men unga kerak emas. Yo'q, qaytarib beradi. Yo'q, siz menga har doim bolalarimga nok berasiz, olma berasiz. Yo'q, men ham roziman. Qo'ying, tashlab ketaman. Natijada nima? Hali Alayskiyga kirsam, o'sha yerda pomidor sotuvchisi bo'ladimi, olma sotuvchisi bo'ladimi, hattoki zelin sotuvchisi bo'ladimi, uzoq odam mana qilib kutib oladi. Men ham shular oldiga borgim keladi. Yoki haligi iPhone'ni misolida, nech pul iPhone olib berasan? 1000 so'mga bozorda 1200 so'm. Mana o'rtoq 1000 so'mga olib kelgan. Bordi u 1000 so'mga. Olib keldi iPhone'ni. O'rtoq mana shu chexolni ham senga yoniga qo'shib yubordim. Yaxshi tushadi, mana bu chexol o'zining ekan, original.
tursuvchi xola $10 $20 turar. Lekin u kelishilmagan edi. Shuni ortig'i bilan qo'shib berilsa, keyin safar biz buni tavsiya qilamiz. Xuddi mana mashi yonda shu bilan ishlaydigan kompaniyalar muvaffaqiyatga erishadi. Murad Buildings muvaffaqiyatlaridan biri ham shu. Masalan, Ko'kchiqo'rg'onda Hasaraga shu tobog'larchi misol keltiraman. Sotib bo'lindi. Sotdi, hamma yashayapti. Ko'rgazmada turibmiz. Ko'rgazmada tursak, qo'shnilari bilan kelishdi. Qo'shnilari taklif qilishdiki, biz ochilish anaqa hamma ko'chib keldik, qo'shnilar Navruz ayyom bilan munosabati bilan Xudoy qo'yamiz, ham hovli to'y, ham osh berib, ham sumalay qo'yamiz, o'shanga keling deb taklif qilishyapti. Keyin biz savol berdik. Bo'ldi, nima bilan boringlar? Nima bizga nima xizmat? Sek, xizmat yo'q, kelinglar mehmonga. Birinchidan dom bo'lib bunaqa ahilchilikda hovli to'y qiladigan domni hali ko'rmaganman O'zbekistonda. Xursandman. Ikkinchidan qurilgan odamni chaqirishyapti. Uchinchidan nima xizmat desam hech nima kerak emas deyshyapti. Bo'ldi, biz ham sam sovg'a qilamiz, o'zimiz sovg'amiz bor dedik-da. O'sha yerda qurilgan bolalar o'yingohida qo'yilgan o'sha o'zining detskiy shey inventarlari ana qilib bordi. Abarudnilari bordi, kachelli machelilari. Lekin bizni undan yaxshisini chet eldan olib kelishni boshlagan edik. Hali u Ko'kchiqo'rg'onda qurilganda u narsa yo'q edi. De, bayramdan oldin bolalarga aytdikki, bolalar boringlar, almashtirib tashlanglar dedik. Bu uje sotib byudjetlar yopil bo'lgan. Lekin kelib yengilab ketdi o'sha yerda polni sovg'a qilibdi. Haligi va'da qilingan narsadan ozgina ortig'i bilan berilsa, o'sha yerdagi sizni mijozlaringiz shunaqa xursand bo'lganidan birinchidan o'zi qaytib keladi. Ikkinchidan boshqalarga ham tavsiya qiladi. Murad Buildings muvaffaqiyati yangi klientlar emas, 70% savdamiz hamma o'zini tanish bilishlariga tavsiya qilganini hisobiga erishganmiz. O'shaning uchun biz mavjud mijozlarimiz qadriga qattiq yetishga harakat qilamiz. O'shaning uchun mana Murad Buildings haligi savolga javob qanday qilib uylarni qimmat sotadi? Qancha ko'p bersak, shuncha ko'p qaytadi. Agar biz shunchalik ko'proq qaytarib olib turib, mana bitta bermaganimizda bizni bu muvaffaqiyat davom etmasdi. O'shaning uchun har doim mana bu konsepsiyada ishlasanglar kam bo'lmaysizlar. Shaxs sifatida ham, bu faqat kompaniya sifatida emas, shaxs sifatida ham. Masalan, bittasi keldi, oyligimni ko'tarib bering deb. Bu kim? Eshikning tagida mana shunda turadi. Axrani. Nimaga oyligingni ko'tarib bering desam, oyligim yetmayapti. Nech pul oylik olasan? 2 million. Xo'p. Ko'tarib bermasam-chi? Ko'tarib bermasangiz, ketaman. Ketursam ketyapti, o'rniga 2 million boshqa odam kelyapti. Endi boshqa odam. Oddiy mana o'zini yonimdagi Sanjar. Har gal harakat qilyapti, har gal ko'proq mas'uliyat olyapti. Har gal shundoq ham oyligi oshyapti. Buni oyligini kam bera olmayman. Chunki bu bo'lmasa ko'p ishlar qiynalib qolamiz. Bu bo'lmasa juda katta putur yetadi kompaniyaga. Chunki bu kompaniyaga ko'p berishga harakat qilyapti. Bu g'oyani o'zi 3 yildan beri biladi bu narsani. O'shaning uchun o'zini ustidan ishlaydi, o'shaning uchun maksimum kompaniyaga ko'proq narsa berishga harakat qiladi. O'shaning uchun kompaniya ham majbur bunga bermasdan ilojisi yo'q. Bo'lmasam haligi oldi berdi ayir boshlash almashinuv buzilsa, bu haq anaqa norozi bo'ladi. Men aytmoqchimanki, har bir kompaniya, har bir inson har doim kattaroq narsaga erishmoqchi bo'lsa, o'zini ustidan ishlab, nimani ko'proq bera olaman deb o'ylash kerak. Hatto yurt miqyosida. Nimani hisobiga? Tailand, nimani hisobiga? Dubai, nimani hisobiga? Gruziya yoki boshqa mana Singapur, Shvetsiya. Nimani hisobiga bular rivojlanib ketyapti? Yurt sifatida katta qiymat beryapti bular. Tailand fursat berdi insonlarga oilaviy kelib qishda dam olishga. Gostinitsalar yu kurortlarning hammasini beryapti.
odamlar o'sha yerdan rohat olyapti, pulini rozi bo'lib tashlab ketyapti. Shvetsariyani qaranglar. O'zini yurtida kompaniya yuritib, pullarini tikishga qo'rqqanidan juda ko'p davlatlarni biznesmenlari Shvetsariyada ofshor ochadi, shot ochadi. Endi men bir qiziqdim o'tgan yili. Qiziqqanimda shuni bildimki, 200 ming dollar ochilishiga keyin har yili yana 80 mingdan 120 ming dollargacha xarajati bor haligi Shvetsariyadagi kompaniyani saqlab turishga. Endi qarang, o'tda na kompaniya bor, na joy bo'ladi, bitta kichkina adres bo'ladi. Lekin ko'p biznesmenlar butun dunyodan o'sha yerda shot ochib, o'sha yerda ofshor ishlashga rozi. Nimaga? Garantiya bor. Kafolatni berib qo'ygan. Bu ham mana hammada berayotgan narsasi-da. Oddiy narsa bilan u mehnat emas. Hech nima emas. Bitta kafolatni berganiga bitta kompaniya yillik shunda 80 ming dollar Shvetsariyaga kelib tushiradi, qolib ketaveradi. Gruziya mehmondo'stlik servisini ochdi. Gruziya, kelinglar bizga mehmondo'st bizga dedi. Kelinglar bizga taomlarimiz bilan boqamiz. Kelinglar bizga sizlarning kayfiyatingizni ko'tarib bayram qilib beramiz deydi. Kelinglar kelib hamma narsani unutinglar deydi. Aeroportdan kelgandan boshlab yaxshi kutib olishadi. Gruziyadagi turistlarni qaranglar, o'zini yurtidagi bu aholisidan 4-5 barobar ko'p turist kelyapti. O'yladi ular, nima bersak bizga odamlar pul tashlab ketadi deb. Mana shu falsafa bilan ishlash kerak. Mana shu falsafa bilan nima beraman? Nima yarataman? Inson bo'ladimi, kompaniya bo'ladimi, yurt bo'ladimi? Men jamiyatga, men dunyoga nima beraman? O'shanda menga nima qaytib keladi degan falsafa bilan yashash kerak. Odamlar, yana bitta narsani sizlarga aytaman. Yuridik institutda shu narsani gapirib berayotgandim, bir mo'jiza ro'y berdi-da. Hech qachon qilingan yaxshilik qolib ketmaydi deyiladi-yu dinimizda ham. Hech qachon. Bu zakon vselenniy deydi. Bu xudoning adolati deymiz. Qilingan yaxshilik qaytimsiz qolib ketmaydi. Ahamiyat berganmisizlar? Ko'p muvaffaqiyatli insonlar, shu qatorda o'zim ham. O'qituvchilarni, doktorlarni yoki mana shunaqa xalqqa xizmat qilgan odamlar bo'lari bo'ladi. Ahamiyat berganmisizlar? Ko'p o'qituvchi ustozlar, doktorlar, mana shu haqiqatdan yoki qanaqadir shoir bo'ladimi? Xalqqa xizmat qilgan insonlarni zurriyotlari ko'pincha muvaffaqiyatli inson bo'ladi. Chunki ularning mehnati shunchalar ko'p bo'ladiki, u qolib ketmaydi samoda. U uday odam endi oxiratda ham beriladi deyiladi, lekin bu dunyoda ham haligi bolalari, zurriyotlari dividendini oladi. Chunki borgan narsa, chiqib ketgan narsa qolib ketmaydi, zakon selenniy. Yuridik universitetida mana shu narsani gapiryapman. Keyin yuridik institutini rahbariyati aytishdiki, bitta lotereya qilaylik, lotereya o'ynaylik, odamlarni qiziqtiraylik deyildi. Xuddi shu temani to'xtatganda peririf bo'ldi. Keyin lotereya o'ynalganda, ishonasizmi, 5 ta lotereya o'ynagan bo'lsak, o'sha yerda 300 ta 375 ta talaba, 25 ta o'qituvchi o'tiruvdi. 375 ta talaba, 400 ta odamdan 25 ta, bu degani 4 dan 1, 16 dan 1, bu degani 6% o'qituvchi bo'ladi. 5 ta lotereyadan 4 tasi ketma-ket o'qituvchilik tushdi. Yutuq. Esingdami, Sanjar? Men aytdimki, mana dedim, o'qituvchilar dedim, ko'rdinglarmi, mehnatingiz zoya qolib ketmaydi-san, hali o'qituvchilar xursand de. O'shaning uchun bundan bilan nima demoqchiman? Bu faqat kompaniyaga, pulga nisbatan emas. Inson sifatida ham. Jamiyatga pul kelmasa ham, mana shu M faktordan pul ishlashmaydi. Umuman pul ishlashmaydi. Boshqa biznesingiz bor. Shu M faktor pulini o'ziga, balkim o'zingizning yoningizdan ham qancha narsa sarflashyapti. Xuddi shunaqa jamiyatga ketkizgan narsamiz qolib ketmaydi. Ko'p qaytadi o'zimizga yaxshi bo'lib. Bizga bo'lmasa bolalarimizga qaytadi. O'shaning uchun mana shu falsafa bilan yashashni boshlasangiz, hayotingiz o'zgarib ketganini tushunmay qolasizlar o'zingiz. Nima bersak bo'ladi ko'proq, nima qilsak bo'ladi. Mana anu kompaniyalar krizisda nimaga kuchayadi? Bir xil kompaniyalar krizis bo'lganda pul kamaydi, pul qochdi deb narxini tushirish uchun ekonom qilishni boshlasa, siqib o'tini, siqib o'tini, siqib.
muvaffaqiyatli kompaniyalar narxni oshirishimiz deydi. Foydamizdan voz kechmaymiz deydi. Daromadimizdan, tushumimizdan voz kechmaymiz deydi. Lekin beradigan qiymatimizni ko'paytiramiz deydi. Ya'ni krizis paytida sizga keladigan pulni qadri oshadi-ku pul kamaygan hisobiga. Buni kamaytirmaymiz deydi ular. Biz buni ko'paytiramiz deydi. Endi kompaniya yiliga masalan aytaylikki 1 million dollar daromad ko'rishga o'rganib qolgan bo'lsa, yoki o'zingizlar uyingizga har oyda masalan 1000 dollarmi, 2000 dollarmi, 5000 dollarmi xarajat qilishga o'rganib qolgan bo'lsangiz, ishlatayotgan iste'moliyligiga pulni kamaytirish qiyin-da. Xuddi shunaqa pulni kamaytirib xotin endi shunga ko'nikamiz emas. Keyin nima qilsak bo'ladi? Nima bilan bizga qiymat yana bera olamiz degan falsafa bilan yashasa, odam har doim gullaydi, yashnaydi. Xo'p, bu ham ketdi. Tushunarlimi bitta savol yo'q mana shunaqada? Mana shu olish uchun berish kerak edi. Rahbar psixologiyasi. Endi men tushunishim bo'yicha aytaman, rahbar psixologiyasi. Rahbar mana shu tashqariga brend yoyayotganda, tashqariga o'zini qanaqa ko'rsatgan bo'lsa, bu shu bilan haligi yana qaytaraman, yashash kerak. O'zida bu yo'q narsani tashqariga ko'rsatgan bilan foydasi yo'q. Buni baribir ichkaridagi hamkasablar buni ko'radi. U mamiyodan aqllilik qilib turib, ichkarida boshqacha tutsa o'zini, ichida xodimlar aqlli deydi-da, nima deydi? Anu deydi o'zicha deydi. Xuddi anaqa ham bir xil erkaklar bo'ladi-ku. Ko'chada bundan sahiy xotam toy yo'q. Hammaga anu kayf ushrat qilib osh yozadi. Lekin uyiga xotiniga bitta kerakli narsa olib berishiga pulini qizg'anadi. Bu yerda tashqarida hammaga o'zingni xotam toy qilib ko'rsatdingmi? Bolachaqa axloqiy oilangni oldida ziqnaliging nima bo'ldi? U hech qachon ularni ruhlantirmaydi ham, bu bilan bir narsaga erishilmaydi ham. Xuddi shunaqa kompaniya rahbari ham o'sha g'oyalarga birinchi navbatda o'zi amal qilish kerak, o'zi shu bilan yashash kerak. Va yana bitta narsa o'sha yerda nazarda tutib qolinglar. Kompaniya har doim o'sha kompaniyaning asoschisi egasining qadriyatlari asosida tuziladi. O'sha qadriyatlar agar boshqa joydan olinsa, bu kompaniyaning egasi uje egasi emas bo'lib qoladi. Har qanday kompaniyani baribir negizida o'sha kompaniyani asoschisi egalarini falsafasi yotadi. Men ko'p ko'rganman shuni holatlarni. Tuzgan odamlar kompaniya o'sgan, muvaffaqiyatga erishgan, tashqaridan kimdir olib kelishgan, yurgizgani, u odam yordam bergan. Lekin bu odam ichidagi falsafani o'zgartirib, bilar bilmas shu narsani o'zgartirib qo'ygandan keyin tamam, bu kompaniya buzilgan, mana bu egasi ham hech nima qila olmay qoladi. Hech nima qila olmaydi. Chunki ichkaridagi negiz o'zgargandan keyin o'tga keladigan xodimlar ham o'zgaradi, o'tdagi tutilayotgan ish ham ya'ni baribir kompaniya egasi ishga aralashmasa ham falsafasi ichida bo'lishi kerak. Ya'ni, masalan, halollik nima qilsang qil, lekin ichiga yomon narsa qo'shmaysan, ovqat ishlab chiqaruvchi bo'lsa. Mana bu narsani qattiq tozaligi qattiq qaraysanlar, oshxona bo'lsa masalan. Qurilish bo'lsa, men chetga chiqishim mumkin, lekin prinsip qo'yishim mumkin. Murojaat etilgan shikoyatga albatta javob beriladi. Yomon kommentariy ham o'chirib tashalmaydi. Reagirovat qilib telefonda gaplashilinadi. Kechiktirilgan bo'lsa, kerak bo'lsa qo'shib bir narsa beriladi bonus, lekin anu ignorega qo'yilmaydi. Mana shunaqa prinsiplarni qo'yishim shart men o'zim tashqariga o'tsam ham. Mana shu prinsiplar agar ishlamasa, kompaniya yana buzilishi boshlaydi. Rahbar psixologiyasi deganda aytmoqchimanki, rahbar o'sha psixologiyaga o'zi amal qilish kerak va bu narsani kompaniyada ham rioya qilinishiga talab qilish kerak. Yo'l qo'yish kerak emas u narsani ignor bo'lishiga. Men tushunganim bo'yicha javob berdim-da bunga. Xo'p, keyingi savol. Donald Trampni mashhurligini bilaman. Amerika prezident sifatida hurmat qilaman, lekin men unga o'xshagim kelmaydi, chunki sal g'alatiroq anaqalari, xatti harakatlari. O'shaning uchun yaxshi odamlarga o'xshagimiz keladi. Bu odam men omadim bersin.
omadim bersin. Chunki kimga nima til aytilsa, o'z sizga qaytadi-yu. Budjet reklami, budjet reklami foizda deyildi, menimcha savol shunaqamidi? Budjet. Ha? Foizda. Xo'p, bu narsa mana Hasan aka ham kuchlilik bu narsaga reklama bo'yicha kompaniya boshda oyoqqa turayotganda katta pul ishlatiladi. Oyoqqa turayotganda boshda xuddi u samolyotni uchayotganda, razgon o'tganda birinchi katta benzinni yoqotadi, tepaga chiqib qolgandan keyin tushib ketaveradi, bitta anaqani ushlab turish oson bo'ladi. Xuddi shunaqa, anaqaga etapiga qarab har xil bo'ladi. Endi maksimum bizda bo'lgan boshidagi paytlarda mahsulotni tannarxini 10%gacha reklamaga tashalgan. Shunaqa paytlar ham bo'lgan, bu katta pullar bo'lgan. Hozir kelib u kamayib ketgan ancha. Hozir buni ushlab turish oson. Ya'ni reklama ham, reklama nima kerak o'z? Reklama ham agar tegida bor narsa bo'lsa kerak. O'zi mana marketing nima deb aytadigan bo'lsam, qaranglar. Mana nazarimda marketing bu hammani har xil talqini bor. Marketingga kimdir aqlli, kimdir to'g'ri, kimdir noto'g'ri deya olmaymiz. O'ltirursiz, mana shunaqa ekan o'z. Marketing o'z umuman bugungi gapirilayotgan gaplar ham bu subyektiv hammasi. Mani fikrlarim, mani kuzatuvlarim. Buni to'g'ri, noto'g'ri deya olmayman sizlar ham. Kerakligini olasizlar, kerakligi bilan yashaysizlar, qo'llaysizlar. Xuddi shunaqa haligi kuchli dunyo marketologlari ham bor. Ular kuchli bo'lgan bilan ularning gapi aslo to'g'ri degan gap emas. Hammaning fikri bor, kimdirki qattiqdir haqli. Mani ham bu yerda marketing degan tushunchamda marketing mani nazarimda bu ko'prik. Mana bitta kompaniya, mana bitta mijozlar. Marketing nima qilib berish kerak? Marketing birinchi o'rinda kompaniyaga ma'lumot yetkazib turish kerak mana bitta. Mijozlar nima muammolari bor? Qanaqa hayot tarzi bilan yashayapti? Qanaqa imkoniyatlar bor? Nimaga muhtoj? Mana shu informatsiyani shu yerga yetkazib berib turish kerak marketing. Birinchi navbatda kompaniyaga nimaga biznes mohiyati mana shu talabga, mana shu muammo, qiyinchilik, ehtiyojlarni qondirish uchun yechim topish, mahsulotmi, xizmatmi? Mana shu narsalarga yechim topgandan keyin kompaniya xizmat bo'ladimi, mahsulot bo'ladimi? Mahsulot yaratadi. Yechim topadi. Bu IT bo'ladimi, bu uy bo'ladimi, bu shirin restoran bo'ladimi, bu xizmat ko'rsatish bo'ladimi? Har qanday mana shu mana bu mijozlar bozoridagi ehtiyojlarni, qiyinchiliklarni yechib beradigan mahsulot, yechim, produkt. Endi bu most. Bu narsa yaraldi. Ey odamlar, hali ham qidirib yurmanglar deb turib, bu yoqqa ishlaydi endi informatsiyani. Mana bu narsani nima ehtiyojlarni qondirishini mana shu yerdagi odamlarga to'chishni yetkazib berish kerak. Chunki zo'r mahsulot bo'lishi mumkin. Lekin mana bu yerdagi mijozlar hali ham shu muammo bilan yashab yurgan bo'lishi mumkin. Kimdirki ko'chish uchun yuk tashiydigan mashina kerak, topa olmayapti. Kimdir yuk mashinasi bor, ko'chish uchun mutaxassis maxsuslashgan, lekin ishsiz o'tiribdi. Kimdir yaxshi restoranga mana ko'pincha bo'ladi. Qatga borsam ekan ovqatlangan. Ko'pincha qatga boramiz bugun ovqatlangan. Bu yerda restoranlar nechtasi o'tiribdi? Nima qilsa klient kelar ekan deb. Yechim bormi? Yechim borligi to'g'risida informatsiyani berish kerak bozorga. Bu qatdan biladi bizda bunaqa narsa borligini. O'shaning uchun bu ko'prik marketing har doim bu yoqdagi narsani ham yetkazib turish kerak. Xabardor bo'lishimiz kerak, chunki mana bitta bo'lar bo'lmag'u narsa chiqarib qo'ysa, bu butki umuman to'g'ri kelmayotgan bo'lishi mumkin. Bizda balkim bitta ehtiyoj bordir o'zimizda, mana shuna qilsak yaxshi bo'ladi, mana bu zo'r bo'ladi dedik, lekin sizga o'xshagan odam bu yerda bo'lmasligi mumkin. Mahsulotingiz hech kimga kerak emas. Ikki tomonlama yondashuv. Shuning uchun kerak paytda reklama byudjetiga ham keraklik katta pul tashlashni ayamaslik kerak. Kerak emas paytda kerak emas. Avtopilotni tushuntiraldim-a? Men avtopilotga kuchli emasman. Avtopilotda umuman zaif tarafim, shuning uchun chet ellik kuchli kompaniyalar bilan birlashyapmiz. Innovatsiyalardan xayr. Innovatsiya deganda endi kuchli loyihalar deyaptilar. Bu ko'proq ilhom. Men buni innovatsiya deb bilmayman. Bizning loyihalarimiz shunchaki ilhomlangan loyihalar.
shunchaki yengichi narsa qilgimiz kelganidan, bitta narsadan zerikkanimiz uchun bitta narsani qaytargimiz kelmaganidan va o'sha ishxonamizdagi bolalarga erkinlik berganimizdan menimcha shu narsa kelib chiqqan. Ya'ni nafs birinchi o'ringa qo'yilmagan, buni yomon tarafi ham bor. Yaxshi tarafi ham bor. Yaxshi tarafi bizani bu tanilishimizga ko'proq sabab bo'ldi. Bu innovatsiya mana shu yondashuv bizani ko'proq odamlar yaxshi ko'rishiga, mana shunaqa bo'lsa, lekin yomon tarafi bu innovatsion anaqalar bitta-bitta qilganimiz hisobiga foydani ko'p yeb qo'yadi, rasxod ko'p bo'ladi birinchi qilingan hisobiga. Ya'ni masalan, filichda deylik, filichda ko'pchilik yoqdi. Shu filichlarni dangillatib yana 10-15 ta, 20 ta ketma-ket qurishni boshlayversak, hozir masalan, uslovdagi 500 so'mga tushgan narsa keyingilarida 450 so'm, 430 so'm, 400 so'm, 370 so'mga tushishni boshlaydi. Bir xil narsani qaytaraverganimiz hisobiga, shuning hisobiga foydamiz ko'payadi. Boshqalarga o'sha hozir kamroq foyda qilyapmiz. Buni yomon tarafini demoqchiman-da, lekin bu asosan bizga bir xil narsa qilish yoqmaydi. Biz ko'proq har xil narsalar qilib mazza qilamiz. Ming talab katta bo'lsa ham, masalan, o'sha osmonopar binoni ham qilishimiz o'shani puliga, o'shani kuchiga to'g'risi filishlarni kistasini qurib tasha olamiz. 200 tasini. Cambridge Residence 20 tasini qurib tasha olamiz. Lekin osmonopar o'sha nestvonni qilamiz. Nimaga? Haligi drive kuchli bo'ladi-da, buni ketidan boshqa o'ziga yarasha kayf bo'ladi. O'shaning uchun bu endi hissiyotlar, bu anaqa. Ko'pchilik boshqa kompaniyalar ham qilaman desa qila oladi, qilmaydi chunki balkim puliga ko'proq qiziqishadi, balkim boshqa narsalarga ustun qo'yishadi prioritet bo'yicha. Oliy maqsad. Cho'zilib ketmaydimi? Bu katta tema, oliy maqsadga 2 kun gapirib bera olaman. Oliy maqsad. Oliy maqsad hammada har xil. Endi oliy maqsad menimcha butun insoniyatniki, Xudoni tanigan insonlarniki bir xil. Bu Xudoga ibodat. Xudoga ibodat deganda men faqat sal boshchiroq tushunaman. Mani shaxsiy fikrim, buni to'g'ri noto'g'ri deyishga o'zimga ham haqqim yo'q, sizlarga ham haqqingiz yo'q. Lekin mani fikrim, Xudoga ibodat deganda bu Xudoni shu bizga mani endi mani shaxsiy falsafam, iltimos, agar anaqsa qabul qilmanglar, faqat qabul to'g'ri kelmasa. Men hisob o'ylaymanki, Xudo bizani ro'zalarimizga ham, tutgan namozlarimizga ham, boshqa qotganlar hech nimaga zor emas. Xudo behojat zot. Mani nazarimda bizi mana shu yerda avvalambor o'zimiz chiroyli, baxtli, xotirjam hayot yashab, atrofimizga ham mas'uliyat bilan, atrof deganda insonlarga ham, atrofimizda mana shu yer sharidagi, vatanimiz bo'lmish yer sharidagi insoniyat bo'ladimi, hayvonot bo'ladimi, nabobat bo'ladimi? Hammasiga biz javobgar biz. Biz mana shuni xayrli yurishi, uzoq yillar davomida chiroyli hayot kechirib, mana shu Xudoga shukrona keldi. Shukrona, aynan shu chiroyli hayot bilan shukrona hissida yashash uchun mas'ul biz. Chunki mana oliy maqsadim shuki, shu Xudoni shu bizga jo'natgani bo'tki, orqaga qaytib ketayotganda o'zimni qiladigan ishimni qildim deb qaytib borish. Bu qiladigan ishlarni endi albatta ko'proq masalan, to'g'risi mening fikrim bu. Buni anaqa takoyli ichni o'shancha aytaman. Masalan, men o'ylayman, masjiddan ko'ra maktab qurgan savob ko'p qattiqroqdi, men o'ylayman. Nimaga? Mening nazarimda oldingi masjidli madrasa o'rnini bajargan, hozirgi kunda masjidlarda faqat namozgoh bo'lib qolgan. Shuning uchun birinchi o'rinda men niyat qilganman, maktab quraman, keyin masjid quraman deb. Maqsad shu ko'proq, men Hasan akalar bilan bir xil bizaniki, Hasan akamlarniki, biz ilm, men shaxsan o'zim manaqam. Qiynalganlar bor, kasallar bor, ko'p manaqalar bor. Lekin hammasiga kuchimiz yetmaydi. Men shu yo'lni tanlaganman, Xudo xolisi ilmga hissa qo'shaman. O'shaning uchun men bugun shu yerdaman. O'shaning uchun ham faktori ham qo'limizdan kelgancha poddeshka qilamiz. O'shaning uchun bor yo pulimizni ham masalan, qiynalgan paytimizda ham maktabga yordam ber deb so'rasa, tepadan iltimos qilib, "Men bunga yordam ber, maktabga yoki oliygoh tutsa." Birinchi navbatda ilm, ilm, ilm. Chunki ilm orqali jamiyat, ilm orqali odamzod hamma muvaffaqiyatga erishish mumkin. Bugun bu yerdan ketayotgan odamlar ham bu aniq bir narsa bilan ketadi. Mashhiddan ketayotgan odamlar ham aniq kimdirga ko'proq foydasi tegadi ertaga. Mashhiddan ketayotgan odamlar ham aniq kimdirga bir narsani gapirib beradi. O'sha eshitgan odamlar ham o'zgaradi va bu haligi muvaffaqiyat mashtablashadi.
bitta o'zimiz ishtimo qila olmaymiz. Men bitta o'zim ishtimo qila olmayman. Men bu yerda katta biznesmenlar bo'lsa hech kim ishtimo qila olmaydi. Hattoki prezidentimiz ham bitta o'zlari hech kim qila olmaydi. Buni hamma qilish kerak. Hamma birgalashib qilish kerak. O'shaning uchun bu narsani yo'li o'sha bizda ham hozir to'g'ri siyosat qabul qilindiki, o'qituvchilarning martabasini ko'taramiz deyshotdi va kerak bo'lsa o'sha maktablarga ham, universitetlarga ham ta'limga qattiq bu ayni haqiqat ta'lim sohasiga katta anaqa ko'rsatishimiz kerak. E'tibor ko'rsatishimiz kerak. Mani oliy maqsadim, xudo xolisi, aynan mana shu ta'lim sohasiga hissa qo'shib insoniyatda, chunki ongi yuqori bo'lsa, insoniyatda ilmi baland bo'lsa, bu xudoga yaqinlashishi eng katta anaqa. Chunki mana to'g'risi, Hasan akam aytdilar hali anaqaga bu kafega bormasak bir narsa yetishmayotgandek bo'lamiz. Ha, u yerda do'stlarimizni ko'ramiz, lekin ishoninglar, masjidga mana kelayotgan odamlar bor. Bugun kelgan, oldin kelgan, ertaga keladi. Bir oy, ikki oy, uch oy kelmay qolsanglar, sizlar bir narsani yo'qotib qo'ygan bo'lasizlar. Bu nafaqat o'rtoqlarni. Bu ilm, ilm sizlarga rohat beradi. Ilm, chunki ilm so'zi bu Alloh taoloning ismlaridan, alim so'zidan kelyapti. Biz ilm o'rgansak, biz unga yaqinlashgan hisoblanamiz. Shunchimiz rohatlanamiz, ruhimiz rohatlanadi. Biz ilm olsak, bizni ruhimiz kuchayadi, biz unga yaqinlashamiz, hali kanal kattalashadi. O'shaning hisobiga mana shu oliy maqsadim, bu ziyoli zurriyot tashab ketish, bu ilm yo'nalishidagi sadaqa-i joriya tashab ketish. Men ochig'ini aytdim, bu lichniy edi-ku. Uzun gapirsa bo'ladi buni, juda katta. O'shaning uchun nasib qilsa, pensiyaga chiqquncha ishlasak, pul yig'ib, pensiyadan keyin xudo xolisa masjidga ko'proq kelib turamiz Hasan aka. Xudo xolisa. Pensiyagacha ham chaqiringlar, lekin pensiyadan keyin nasib qilsin, maktablar bo'lsin. Xudo xolisa, balki mana zapis ketyapti. Men ochig'ini aytaman, orzuyim. Men o'zim uchun mana xuddi nebaskrepni ham osmon o'par binoni quramiz deb 5 yil oldin aytgan bo'lsa, o'qiyotgan bo'lsa, men bitta maqsad qildim. Nasib qilsa shukrlarga yetkizsin, mana shu videoni birgalashib ko'rish nasib qilsin. Xudo xolisa, 50 ta bog'cha, 30 ta maktab, 3 ta universitet, 3 ta masjid, xudo xolisa va 3 ta kasalxona quraman, xudo xolisa. Alloh shukrlarga yetkizsin. Xudo xolisa, xudo shukrlarga yetkizsin birgalikda. O'shaning uchun endi biznes bilan shug'ullanishimizning asosiy nuqtasi shuki, bu posredstvo, biznes bu mana shu orzularga yetkazuvchi vosita. Biznes bo'lmasa qattan u narsa quriladi. Masalan, ba'zi bir mafiozilar bo'lgan mustaqillikdan oldin esinglardan birovni pulini olib turib masjidni qurishardi. Esinglardan shunaqa odamlar. Bunaqa to'g'ri kelmaydi. Albatta, biznes bu zo'r narsa. Biznes bu bizani har birimizni ichimizdagi orzularimiz bor. Bu hayotda qo'ygan mana shu oliy maqsadlarimiz bor. Biznes mana shu, mana shu prezidentimiz ham juda to'g'ri ish qildilarki, biznesmen tadbirkorlarni birinchi o'rin nimaga qiymat yaratuvchi biznesmenlar qattandir o'g'irlab emas. Ular yaratadi, birga birini qo'shib 3 foyda qiladi biznesmenlar. Chunki haligi qo'shimcha qiymat 3-chi bo'lib qo'shilib ketaveradi. Mana shunaqa qilib iqtisodiyot rivojlanadi va hamma o'zi ham katta maqsadlarimizga erishish uchun yagona, menimcha bu yagona yo'l. O'shaning uchun hammaga biznesga omad. Keyingisi tez-tez o'tib ketamiz, keyin savol-javobga o'tib ketamiz. Ertalab ish nimadan boshlanadi? Ertalab ish bilasizmi nimadan boshlanadi? Ertalab ish tabassumdan boshlanadi, ertalab ish yaxshi kayfiyatdan boshlanadi. Men ertalab ishim yomon bo'ladi, astag'firloh, eng yomon ko'rgan narsam ayolim bilan janjallashib qolsam, eng yomon kun shu bo'ladi boshlanishi, lekin 2 soatga bormagan hech qachon tarixda. 1 soatga bormay yo'q, men unga SMS yozaman. Chunki u unga ham yomon bo'ladi, bilaman. Men javob yozsam, u ham sraz javob yozadi. Eng yomon narsa ertalab yomon kayfiyat bilan uydan chiqib ketish, lekin eng zo'ri bola-chaqa bilan o'tirib, bola-chaqani duo qilib, bola-chaqani kuzatib qo'yib, ha, uydagilarga ham chiroyli bir anaqa bilan tabassum bilan uyga chiqib ketilsa, uni ustiga ko'chada, masalan, ko'cha supurayotgan ayol bo'lsa, to'xtatib mashinani, assalomu alaykum, tozaligimiz uchun hissa qo'shayotganingiz uchun katta rahmat deysiz, ana ayollar borib, samimiy bitta tabassum qilsa, bo'ldi, boshqa hech nima kerak emasda, kunni bilan zo'r ketasizlarda, yoki
qilib ko'ringlar, shu narsani yo'lda ketyapsizlar. Gayni oldi to'xtanglar. Qilib ko'ringlar. Gayni oldi to'xtanglar, to'xtatmasa ham. Yoniga borib tushinglar. Albatta hayron bo'ladi. Unda boringlar-da. Assalomu alaykum. Har doim huquq buzarlik qilganimizni to'xtatib turmasligingiz uchun huquq buzarlik qilmasdan oldingizga keldim. Siz xizmat deydi. Bir xil qara. Men sizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman shu jamiyatimiz uchun qilayotgan xizmatlaringiz uchun. Shunchaki xayrli kun tilamoqchiman. Deylar, aligin yuzdagi tabassumni ko'rsanglar, men sizlarga garantiya beraman. Kuni bilan o'zingizlar mazza qilib yurasizlar, bor. Ha? Hujjatlar bormi? Ularga qilib ko'ringlar. Arziydi borib. Yo, bu zo'r narsa. Masalan, ochig'i menda bir paytlar bo'lgan, 2-3 yil oldin plitichni shokoladlab olaman qishda. Yozda suv olaman. Plitichni shokoladda nima tursa 15 ming turadi. Yo'lda ketayotganda xuddi shunaqa qilib turib, aka, prosta ilindim. Shu yerda turganingiz uchun ming rahmat sizga. Mana qilsanglar bo'ladi, ikkilanmaslik uchunchi. Oldingi safar to'g'ri tushunib qo'yib yubordingiz, desanglar bor-ku, qatta eslab o'tiribdi. Oldingi safar qo, lekinchi u yaxshi ish qilgan deb eslab olsinglar-ku. Ha? O'sha. Mayli, lekin qilib ko'ringlar. Qilib ko'ringlar. Birinchidan u odam kuni bilan kayfiyati ko'tariladi-da. Keyingi huquq buzarlik qilgan odam ham bor-ku, vajohat bilan dabdala qilmaydi. To'g'ri tushunishga harakat qiladi. Ya'ni siz u odamga ham yaxshi kayfiyat ulashasizlar. O'zi ham yaxshi ana qiladi. Sizlar ham mazza qilib ketasizlar o'sha kuni bor-ku. Keyin ertaga shokolad bersanglar, gay bilasizlar nima deydi? Mamlaq qilib. Assalomu alaykum, shokolad bersangiz, gay bilasizlar nima deydi? Salom kechagi faktor deb aytdi. Hozir YouTube'da translyatsiya bo'yapti, layk bosayotganlar gay xodimlar bo'lsa kerak. Xullas, kun mana shunaqa go'zal kayfiyatdan, tabassumdan boshlansa zo'r bo'ladi. Tanish bilishchilik. Hamma gap shokoladda, to'g'rimi? Tanish bilishchilik. Ochig'ini aytaman, tanish bilishsiz umuman ish bitmaydi. Hech qatta ish bitmaydi. Tanish bilish bo'lmasa, bilgan bilimingizlar ham, o'qigan kitobingizlar ham hech qanaqasiga yordam bermaydi. Tanish bilish bo'lmasa bo'lmaydi. Men tanish bilishlarim ko'p. Juda ham ko'p. Lekin tanish bilish deganda qanaqa? Nimaga maktabimizda ba'zi bir, mana ba'zilar shu yerda o'tiribdi, ko'p ba'zilar emas, mana shu yerda menimcha kamida bir 10 ta kishi bo'lsa kerak shu yerda o'tirganlar orasida. Maktabda nimagadir yaxshi o'qimagan bo'lsa ham ishi zo'r yurishib ketadi. Lekin zo'r o'qiganlarni ba'zi bir o'rtoqlarimiz, sinfdoshlarimiz ishi yurishmaydi. Gap bilimda emas, hali aytdim-ku. Yaxshi xabar. Ko'p narsa bilish shart emas. Bilish kerak, o'qish kerak, Xudoga yaqinlashish kerak, ilm bilan odam o'zini kuchaytirish kerak, ani kanallarni kattalashtirishimiz kerak. Lekin gaplashish, odamlar bilan muomala qilish qobiliyati. Masalan, o'sha mana Qo'qonli mehmonlarimiz o'tirishibdi. Qo'qon xalqi eng kuchli savdogar xalq hisoblanadi. Nimaga? Ko'p kitob o'qigan uchun emas. Ko'p kitob o'qishganda bu yerda mana Silikon dalini milliarderlar anaqa dalina sotib ketardi. Bular Qo'qon xalqi aynan muomala san'ati kuchli. Bular aynan mana bu narsaga kuchli. Tanish bilish kerak. Men ko'pchilikni taniyman. Ko'pchilikni. O'zbekistonda juda ko'pchilikni taniyman. Nimani hisobiga? Bu birinchidan muomala qilishni o'rgandim. Sizlarga balki muomala qilishni ham bitta kichkina dars o'tib boramiz ulgursak. Ikkinchidan
har doim mana shu shikolad tuyamiz-ku. Bu kulgi kulgi bilan bo'ldi-ku, lekin berilgan e'tibor hech qachon e'tiborsiz qolib ketilmaydi. Kichkina bo'lsa ham hadiya, u ham u hadis bu ham, qo'y tuyog'i bo'lsa ham ulashinglar, uyalmanglar deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qo'y arzimaydigan narsa-da. И ўша нарсани олсанглар ҳам, ўша нарсани менсимасдан эмас, қабул қилиб миннатдорчилик билдиринглар дейинглар ёки қайтаринглар. Ҳадия, эътибор. Ҳеч ким сизга ўздан-ўз ўртоқ бўлгиси келмайди. Кимдирга фойдалар тегса, у сизлар билан ўртоқ бўлади. Ҳеч бўлмаса яхши суҳбатдош. Кимдирлар таом билан кучли. Ака, келинг бир очқи бераман. Ака, келинг бир mantiq beraman deydi. Kimdir mehmon do'stligi bilan? Kimdir ha Hasan aka. Mantiq yo'q sizga. Kimdir o'sha davrani fayzini ochishi bilan. Kimdir to'g'ri maslahati bilan. Sizlar foydali bo'lishga harakat qilinglar. Haliga aytildi-ku, nima bersam bo'ladi degan falsafa bilan yashasa u odamni o'zidan o'zi o'rtoqlari ham ko'payishni boshlaydi. O'zidan o'zi sizlarni hamma yoqqa chaqirgisi keladi. O'zidan o'zi kimdir bilan hamkorlik qilgilar kelsa, sizlar bilan hamkorlik qilgisi keladi. Sizlar bilan muloqot qilgan inson baraka topsa, tanish bilish o'zidan o'zi ko'payib ketadi. Tanish bilish bo'lmasa ish bitmaydi. Hamma joyda tanish bilish kerak, bu butun dunyoda kerak. Lekin hech kim tanish bilish bilan tug'olmaydi. Tanish bilish o'zi sekin ko'payadi. Masalan, men ham bu yerda hozir foydali narsa bergan bo'lsam, mashhadda nechta odam o'tirgan bo'lsa, o'sha odamlar bilan meni tanish bilishim ko'payapti. Ertaga meni qiynalib balkim mehmonlarimiz zo'r kutib olishim kerak. Qatti kutib olishim bilmayotgan paytimda mana shu odam bittasi ketsam, bitta telefon bilan bitta xonasi bilan hal qilib beradi. Yoki bo'lsa menga Qo'qonda bitta ishimni hal qilishim kerak. Men u bilmayman, borishim kerak, nima qilishim kerak. Hasan aka, Qo'qondan kelgan mehmonlar bo'lar, bor edi, so'rab ko'ring. Bitta bular uchun hech nima emas balkim. Lekin men uchun katta narsa u. Xuddi shunaqa qilib faqat o'zim uchun emas. Mana ishxonamda Dilorampa degan ayol borlar, men ko'p misol tariqasida keltiraman. 10 yildan beri shu gapni gapiraman. Dilorampa Burxojayeva bizda misol hammaga. Mana mana shu palochka virich viruchalochka deymiz biz ularni. Dilorampa bizani tankamiz. Men tankam. Dilorampamga har qanaqa ish yetsam uzoqi bir kun, uzoqi, bo'lmasam 5 minut, 10 minut xalqi beradilar. Har qanaqa masalan, menga chet elda uy kerakmi? Menga O'zbekistonda kimdir bilan ko'rishish kerakmi? Menda kimdir qaysidir bansiga yotqizish kerakmi? Kimdir aeroportdan kutib olish kerakmi? Har qanaqa narsani xalqi beradilar. Nimaga? Bu odamga hamma iltimos bilan chiqadi. Bu odam boshqalar bilan iltimos shunda xolis yordam beradilar. Mandan kimdir so'radi, uyda masalan ishxonada boshqa o'zini shaxsiy masalasi bo'yicha Qo'qonda ish hal qilishim kerak, muammom bo'yapti deb. Men xolis Qo'qonlik akalarimizga iltimos qilib yordam berib yubordim. Xolis, bularga ham ishtima ketmadi, lekin u xursand bo'lib qoldi. Ertaga bittagi boshqa odam yoki umuman ko'chadagi boshqa odam bitta ish anaqasi tushdi, ishi tushdi. Bu haligi ishxonadagi bolamni qo'lidan keladi, adasi balki o'sha yerda ishlar. Xolis umuman tanishtirib qo'yadilar, qilib hammani o'rtasida vositachi bo'lib hammaga yordam xolis berishlari kerak bo'lgan uchun tanimaydigan odamlar yo'q. Dilorampamni hamma taniydi. Har qanday ish xalqi bera olinglar. O'sha GAIga masalan bir kun nomer kerak bo'ldi, chiroyli nomer. Ola olmayapman men. Pul bor, ola olmayapman. Bitta telefon 5 minutda boraman, zo'r nomer olib ketaman. Nimaga? O'sha GAIdagi odamlarni ham oilaviy qaysidir ihtiyoji bo'lganda xalqi berganlar. O'zini qarzdor hisoblab yuratdi. Dilorampam mendan ham bir narsa so'rasalar, men ham bularga qaytaraydigan hissiyot bilan yuratdi. O'shaning uchun haligi tanish bilishchilik bu ham bo'lmi temaga. Ko'rasizlarmi, aytdim-ku, Murad Buildingsda 5 ta eng kuchli falsafa bo'lsa, o'shalardan bittasi bu. Nima beri? Ha? Nima bera olaman? Kimga qanaqa foydam tega oladi? Mana shu falsafa bilan yashagan inson bo'ladimi, kompaniya bilan faqat baraka topadi. Keyingisi, nabor kadrofi o'tdik buni. Hamkorlar, kim savol beruvdi, nima savol edi hamkorlar? Na, qanaqa hamkorlik qilsa bo'ladi deyilgan savol edi. Yana xuddi shu savolingizga shu savol javob bilan qaytaraman. Nima bera olaman degan savolingizga javob bering birinchi o'zingiz. Nima olmoqchiman?
Murad Buildings bilan ishlab, nima bera olaman? Aniq bo'lsa javobingiz keyin kelasiz, o'shanda ish bo'lib ketaveradi. Bir xilla keladi, shunchaki ishlaydi deydi, o'z nima xohlayotganini, o'z nima bera oladi, o'z bilmaydi. Eng yomon katta xato shuda. Xuddi ana odamlar ham ish qidirib keladi. Qatti ishlamoqchimisin, bilmayman nima bo'lsa ham endi. Yo'q, qatti nima ishlamoqchisin, bilmayman ish bo'lsa. O'zi bilmaydi nima ishni anaqotganini. Xo'p, nima ish qila olasan desa, bilmadim endi quvraman. Nima bera olishini ham, nima xohlayotganini ham bilmaydi. Xuddi shunaqa hamkorlik qilganda ham chotki bilish kerak. Nima xohlayman bundan? Bu narsa unda bormi? Va men bunga hisobiga nima bera olaman? O'shanda hamkorlik o'xshaydi. Tushuntira oldim. Keyingisi nima yo'qotishdan qo'rqadi? Buni ko'rsatdim. Hidoyat yo'qotishdan qo'rqaman. Ya'ni bu yerdagi savollarni hozir hammasiga javob berdim yo bir narsa qolib ketdimi? Milliy qadriyatlar. Biznesga milliy qadriyatlar. Endi milliy qadriyatlarni qo'shish, qarang, milliy qadriyatlarni qo'shish kerak. Milliy bizani O'zbekistondagi mentalitetga yaqin bo'lish uchun, ular bizani yaxshi ko'rish uchun. Ya'ni masalan, ko'p uchraydi, nimaga uylarimizni nomini bunaqa qilmadi? Nestvon, nimaga Nestvon o'zbekcha qo'ysanglar bo'lgan, kechirasizlar. Ko'kcha qo'rg'oni bor, Gul saroyi bor, Amir Temur bor, Mufarrah bor, do'stlar bor, bor o'zbekcha. Mana keyingisi, mana bu Nestvondan keyingi loyihamiz bor, Nest manzara degani. Bu ko'proq mana shu milliylik qo'shish bilan mana shu yerdagi insonlarimizga hali anaqa qilish uchun-da, yaqin kelish uchun, ular bilan birga bo'lishimizni ko'rsatish uchun. Lekin menimcha endi bu manani ham biz avvalambor insonmiz. Bu o'zbekcha qo'yish shart, o'zbekcha gaplashishimiz shart, yo'q, biz o'zbekcha bilishimiz shart. Bilish bilmasa uyatman. Bolalarim ham uyda faqat o'zbekcha gapirtiraman. Umuman ruxsat bermayman boshqa tilda gaplashishga. Ruscha gapirsa o'zbekcha javob beraman, ruscha gapirsa o'zbekcha javob beraman. O'zbekcha gapirmaguncha. Bilish shart, lekin ba'zilarda endi mana Facebookda nimaga ruscha gaplashasiz? Kechirasizlar, Facebookda menda masalan o'sha yerda 30 ming ta, necha ming qanchadan podpiskim bo'lsa, yarmi chet elliklarda, o'zbekcha yozsam bo'lmaydi, o'zbekcha alohida tuzib qo'yganman. Milliy qadriyatlar deganda nima savolni tushuntirib beringlar, kim beruvdi? Bering, tushunib olayman savolga. Milliy qadriyatlari brend nomiga qo'shilganda mana bizda faqat o'zbeklarga yaqin bir tushuncha ahil qo'shnilar. Mana har bitta bizani turar joy majmuamizda qo'shnilar bir-biri bilan ahil. Keyin har bitta o'sha qo'shnini ko'rgan o'rtoqlari aytadi, "Ha, Murod Buildings'da yashovchilar shunaqa ahil bo'lar ekan." Mana shu yerda mana shu qadriyatni brend nomi bilan bog'lab qo'yganmiz. Keyin rus tilida buni iskreniy servis, ya'ni samimiy xizmat. Bu ham o'zbekona takalluf, lutf. Ana shularni qo'shgan holda brend nomi bilan bog'laganmiz. Mana shu ham misol bo'la oladi. To'g'riligi, men bu uy borib, chet eldagi hamkorlar bilan, quruvchilar bilan gaplashsak borib, bu mana shu qo'shnilarimizni haligi uylarga borganda oshxonasi, choyxonasi bo'ladi-ku, shularni ko'rsatdik. Vajda tasavvur qilish mumkin. Qana qilib qo'shnilar, bizni qo'shnilar bir-birini tanimaydi. Bitta podyezd, bitta etaj o'tiradi, bir-birini tanimaydi deydi. Qana qilib butun mantu bu boshqa blokda yashaydi, bu blokda yashaydi. Tasavvur qila olmaydi. Menimcha bu mana menimcha katta O'zbekistondagi bizani kompaniya emas, o'zi umuman, balkim boshqa kompaniyalarni ham farqi katta shu, zo'r. Yana nima qolib ketdi? Boshqa biznesim yo'q. Men boshqa bizneslarim bo'lgan, oldi-sotdi biznes bo'lgan, qadoqlash, etiketkalar. Qandolat biznes bo'lgan. Hammasini sotib olganman. Chunki birinchidan zavq olmadim. Ikkinchidan qolganlardan zo'r bo'la olmadim. Uchinchidan konsentratsiya faqat qurilishga, faqat qurilishga. Konsentratsiya kuchli bo'lsa, masalan, qiziq ekanda yana bitta narsa. Buni nima deydi? Mendan yosh bo'lsa ham ayolim o'rgatganda konditsiyskiyda o'sha katta pul topganmiz. Katta pul topganman, lekin birinchidan zavq olmaganman, aytaman. Lekin o'sha yerda ayolim bo'ldi, yig'ishtirib qurilishga kuch tashlayvering deganda, u katta pul keltiryapti-yu. Qanaqa qilib shunda biznes tashlab ketaman desam, o'sha 2000
8-chi yil bo'lsa, ayolim o'sha paytda hali 30 yosh qiz ekan. O'sha paytda aytganki, adasi yo, daj undan ham kichkina. 25 yoshdan ham kichkina ekan. Yosh qiz ekan. 2008 bo'lsa 24 yosh ekan. 24 yosh ekan. 24 yoshli ayolim aytganki, adasi rizq Xudodan. Bu tishlismi, et tishlismi, bitta ish qilasmi, 10 ish qilasmi, o'sha peshaningizni rizqingizni beradi. Sizga qurilish yoqadi, sizni qurilish o'xshaydi, shu qurilish ichida qo'ring, sizga qurilish qilish yarashyapti degan uchun o'sha narsani tashlaganman. O'shaning uchun unaqa bitta biznes yoki 10 ta biznes, 100 ta biznes qilish anaqa yo'q. Bitta joyda ham katta pul topsa bo'ladi. 10 ta biznes qilib turib ham foydasiz yurganlar ko'p, o'shaning uchun boshqa biznesim yo'q. Xo'p. Do'stkadagilardan qolmadi. Hamma savolga javob bera oldimi? Kimda qolib ketdi yana savol? Bering savol. Kompaniyaga olayotgan xodimlarni. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi, savol tushundim. Kompaniyaga ishga o'tganda xodimlar nimasiga ahamiyat berasiz? Buni inglizchasiga soft skills deydi. Soft skills degani yumshoq bilimlar, ya'ni bu uni qanchalar iqtisod qanchalar moliyani qanchalar menejmentni yo'q. Birinchi o'rinda qanchalar bu to'g'ri tarbiya olgan, qanchalar bu to'g'ri oila muhitda o'sgan, oilasi qanaqa bo'lgan, qanaqa joyda inson sifatida qanaqa. Chunki to'g'ri insonni o'qitish oson ekan. Tez shu moliyani ham o'rganib oladi, kerak bo'lsa 3 oyda. Marketingga ham o'rganib oladi 10 kunda. Hamma narsani tez o'rganib olsa bo'lar ekan. Chunki bu bilimlar tez o'zgaryapti hozir. Shu hozirgi kunda dolzarb narsani o'rganib oladi. Lekin mana-man degan o'qigan odamni negizi buzuq bo'lsa, ichida masalan yoki duxi bo'lmasa. To'g'ri. Yoki hasadi bo'lsa, yoki urushqo bir anaqa bo'lsa, boshqalar bilan muomala qilish bilmaydigan odam bo'lsa, uni to'g'rilab bo'lmasa ekan. O'shaning uchun birinchi o'rinda odamiyligi, muhitigani, o'zingizga qaraymiz, qolgan narsani o'qitib olamiz. Yana qanaqa savol? Ha, zo'r savol qolib ketdi. Murod aka ketib qolsalar, keyin Murod bilding siz nima bo'ladi degan javob. Yozilmabdi. O'chirib ket, o'chira olmam, zo'r savol edi bu. Endi birinchidan zo'r hadis bor. Zo'r hadis bor. Inson qilgani bilan emas, qilgan ishi bilan emas, niyatlari bilan baribir endi hammasi ana qilinadi-yu, ya'ni endi uzun hikoya, haligi bitta yaxshi sahiy inson bo'ladi, bittasi ko'p gapirganman. Baxil va boshqa yomon harom xarishga ishlatadigan boy inson bo'ladi, ikkalasi ham yonida yordamchisi bo'ladi. Bunisi bu xo'jayiniga havas keladi, men ham boy bo'lsam xayr ehson savobli ishlar ko'p qilardim deb. Bu baxil kayf ishlatki pul sarflaydigan boyi yonida yordamchisi, men ham boy bo'lsam men ham maza qilib yurardim deb. Hammasi o'lgandan keyin u dunyoda bular jannatga uchadi, bular dozoqqa tushgandan keyin farishtalar so'rayotganki, yonida yordamchisi pritchon bu hali ishtim ish qilmadi. Yonida boshlig'i qancha ishlar qildi, qancha savobli ishlar qildi, qancha narsa qildi-yu, kelasi bitta joyga tushib qoldi. Bu ham xuddi shunaqa, men ham qancha gunoh ishlarni qildi, qancha pulni harom xarjiga sarfladi. Ani yonidagi yordam qilib yurdi, hali puli ham yo'q edi, ishtimiga sarflamagan. Ye, bular niyat qiluvdi, boy bo'lsam bu bunaqa bo'laman deydi, bu boy bo'lsam bular bunaqa bo'laman, o'shaning uchun niyati bilan, ya'ni bu katta mana shaxsan meni katta ruhlantiradigan hadis. Bu sizlarni ham katta ruhlantirish kerak, chunki katta maqsad qo'yishdan qo'rqmaslik kerak. Katta maqsad qo'yishdan qo'rqmaslik kerak. Men sizlarga Xudo xolisi astoydil niyat qildim-a, u 50 ta, 30 ta bog'cha, maktab, universitet katta gaplar, lekin ichimdan shunga haqiqatdan niyat qilsam, haqiqatdan shunga intilsam, birinchidan erishish oson. Erishiladi Xudo xolisi. Ikkinchidan Ali Murod Nazarov bugungi yoki ertaga ketib qolsa, Xudo xolisi o'sha anaqa bilan uyg'oniladi. O'sha anaqa bilan, o'sha qilinganlik bilan.
xudo xolasa o'sha martabada. Uchinchisi, men o'g'limga ham ko'p tushuntiraman, qizlarimga ham bu narsani bilishadi. Men o'tib qolsam, men biladi, nima qatta birinchi qurishni boshlashdan, nimasini ko'rsatganman, aylantirganman, joylarini ham primerini ko'rsatganman, o'g'lim biladi bu narsani. Yozda ta'til kelganda bir uyiga hamni ko'rsataman, qatta nima qilishni. Mendan keyin ham birinchidan mash ishli bo'ladi, lekin Murat Buildings davom etadimi yo'qmi? Menga bu anaqasi yo'q. Balkim davom etar, balkim davom etmas. Men uchun bu asosiy maqsad emas. Shaxsan meniki asosiy maqsad haligi. Biznes bu vosita, o'sha orzularga yetish yo'lidagi vosita. O'shaning uchun biznes Murat Buildings nima bo'ladi bo'lmaydi. Menga bunday qotta anaqa emas. Glavniy anu narsani qilib ulgurishga niyat qilib yuraman. Xudo xolis. Assalomu alaykum. Murat aka, мы молодая компания, мы занимаемся клипами, роликами, рекламой. И кроме того, у нас есть еще два учебных центра, то есть китайский, английский язык. И у нас есть молодые ребята, дизайнеры, которые представляют свои авторские работы по ремонту. Интересно ли вам, допустим, вот что мы обычно работаем с частниками в домах у них, но нам было бы интересно, если вашим клиентам будет интересно с нашей компанией поработать, посмотреть эти работы, то есть предложить, насколько это вам будет интересно? Ну, это интересно нам, но это не интересно здесь аудитории, потому что это вопрос личный, да, нужно будет что-то другое. Это, ну, это интересно, но это не мне, это нужно будет к компании обратиться. Вот. Но желательно сейчас задавать вопросы, которые актуальны будут всем. Это был личный вопрос, который можно было привести. Да. Я извиняюсь, просто к вам очень трудно попасть. Поэтому напрямую. Окей. Можно. Если вы. Ну, это все равно от вас же самих зависит. Да, например, я вам еще раз один пример покажу. Столько компаний было у нас, которые хотели к нам присоединиться на проект «Небоскреба». Сколько компаний? До сих пор сколько компаний хотят с нами работать? Почему именно «Озгувен»? Сколько людей у моей жены сватались, да, соучхойген? Ман соучили джуалат кянамда, кунеги кямады, кунеги. Иин кямады, кита ушта одан. Ушта ханады соуч кутарды. Xotinim endi oilasi toza zo'r bo'lgani uchun, ota-onasi buv dodalari tegli zotli insonlar bo'lgani uchun tinimsiz odam bo'lgan. Ну я же доказал, я же боролся, я достиг, я показал, в чем моя привилегия, я показал, почему именно я должен быть, депти. Вот, постарайтесь. Давайте. Murod aka, hamma muzokaralarda ice breaker bo'ladi yoki gap to'xtab qolganda nima qilamiz? Siz o'sha sizga o'xshab auditoriya ham ushlab turishni anekdot aytib beramiz. O'zingizga yoqqan anekdotni aytib bering, biz ham boshqa muzokaralarda ishlataylik. Anekdotmi? Anekdotmi? Hasanaga qaysi so'ra? Shuna. Mayli kelganda ana qilamiz o'msan. Savol beraman, savol. Ha, kulgili voqealami? Bo'lmasam sal maynavachilik to'g'risi yosh bolaligimni aytib beraman. Men qanaqa qiziq bo'lganim, mayli aytib beraman. Bu narsa yoqadi sizlarga. Anekdot emas, bo'lgan narsa gapirib bera qolaman. Haligi quruvchilik o'sha yoshligimdan qiziqqon bo'lganman. Juda o'zimga yarasha to'g'risi nimalar qilmaganman yoshligimda. Bong'latadigan narsalar ham zo'r yasirdim. Hali jen inkubatorlarda o'zimiz tuxumlarda jo'jalar ham ochardi. O'zimiz yasab inkubatorlarni botirgan o'rtog'im, mexanik deydi laqami. Birgalashib u bilan qilardik. Xullas, haligi uchastkani qurayotganimizda odamlar bilan, rahmatli odamlar bilan boshlagan uyi pastiga qurilgan uy bor edi. Keyin oyim pul beraman deganlardan keyin Sanjar Mishayish mana bu yoqdagi eski uyni buzib turib, o'rniga yana yangi uy qurish kerak bo'lganda. Lekin u uyi tarixi bor edi, hozir ham bor. U uyda jin bo'lardi. U jin konkretni jin bo'lgan. Men ko'p endi. Ko'p tajribam bor edi jinlarni ana qilish bo'yicha. O'shatda o'zim ko'p
eshitganman, ko'p guvoh bo'lganman. O'zidan o'zi chiroyli yonardi, o'zidan o'zi o'chardi, o'zidan o'zi avvalambor jin bor joyda, ochig'ini aytaman, odam kirgan joyda o'zidan o'zi eti jimirlashib boshlaydi. Begina odam ham faysiz joyda. Mana. Hasan aka. Nafsi kislouchi hojatxonaga qatarligini ko'rsatib qo'ying. Xullas, men lekin yomon qilaman jinlarni. Yo, rostakam. Ushbu uyda bo'lardi. Birinchi buzilishidan oldin, o'zi hali odam hayotliklarida ham, odam domla bo'lganlar uchun kvartirantlarni endi yaqin yaxshi ko'rgan viloyatdan kelgan talabalarni uyda yashashga ana qilardilar. Lekin bechara talabalar bir hafta yashamasdi, ketib qovurardi hammasi. Bu yerda yomon, bu yerda anaqa nechtasini bo'g'gan, nechtasini ana qilgan, kalavati bilan ko'tarib otgan. Xullas, o'shancha buziladigan bo'lgan uy. De keyin uyi buzilayotganda men ko'p ko'rganman, u ovozlari ham eshitiladi o'zidan o'zi, o'zi g'alati bo'ladi. Keyin xullas o'sha yerga ustalik keldi, buziladi. Keyin aytdim-ku, hali birinchi prorab olganman, keyin ozgina o'g'irlik qilgandan keyin haydab o'rganman debchi. O'sha prorab kuchli prorab edi, mo'ylovli, mo'ylovli juda bir anaqa vajohatli kishi edi. Otlarni noz etmayman. Yaxshi odam edi endi, balkim nog'lamagandirlar, noto'g'ri prosta endi bozorda bo'lgan bitta ish, shundan keyin anaqa qilganmiz. Yaxshi inson edi, baraka topsinlar, baribir. O'sha yerda ozmi-kam xizmat qilganlar, lekin vajohatli kishi edi. Inamarkalari bo'lardi o'sha paytda, u paytda hali inamarka hech kimda yo'q. Mundoq anaqa birinchi aytarligi, uy birinchi tozalash kerak, toza joy buzilishi ham toza qilish kerak, haqiqatdan to'g'ri gaplar. Keyin 4dan 5 ta bolani olib kelganlar. Qachon buzadi, qachon buzadi? Nimaga? Birinchi tozalash kerak, hovlini tozalayardilar. Qachon buzasa tezroq buzinglar. Saromjon yig'ishtirish kerak, so'rlarni yig'ishtirib, xullas. Lekin o'sha hali buzilguncha u ani 5 ta mardikor tamom bo'lganda, u yerda bor kechasi har xil voqealar bo'lib tamom bo'lganda, u eshikni tasavvur qilib boryapti, yotgan joyida eshik badang deb yopiladi-da. Xullas, o'zidan o'zi ovozlar eshitiladi, kimdir gaplashayotganda, xullas anular buzishga tushdi. Ertadan bo'ldi, uy ichidan buzishni boshlashadi deydi. Men maktabdan kelyapman, shoshayapishim mahallada o'sha do'mbiroqda maktabdan kelyapman. Bugun buzishgan bo'lsa kerak deb. Endi mana bitta maskam bo'lardi. Maska kiyib oladigan. U maskam haligi ujus emas. Bu haqiqatan haligi odamga o'xshagan yuzidi. Odamni faqat hali morgda yotgan odamlar yuziga o'xshayapti. Odamga o'xshagan yuzidi. O'sha maskani kiyib olib anaqiga, birinchi sumkam turdi u narsa. Keyin buzishyaptimi, keyin uy ichiga mundoq kirsam koridor bor edi. Koridordan mundoq ichkariga kirsam, ustili yo'q, lekin uyi spalniyani ichkari, eng ichkaridagi spalniyani ko'chaga qaragan tarafi, polini yarmini ko'chirib qo'yishdi. Yarmini. Ana. Polini yarmini ko'chirib qo'yishdi, lekin ustili yo'q. Ustili qayerda ekan, koridordan mundoq qarasam, bu yoqdagi xonada ovqatlanib o'tirishibdi. Endimdan keyin innamadim. Kirdimda haligi spalniyani buzilgan joyiga maskani kiyib, politega kirib oldim. Mash baravar edi pol. Shu bilan haligilar ovqatlanib chiqishdi. Kelib haligi gvozdyor bilan polni ko'chiraman dedi. Pastdan chiqib kelsam bittasi qochdi, naryoqda uchtasi chumbadan bo'lgan. Hammasi birgalashib qochib baqirib chiqib ketishdi. Haligi bittasi ko'chaga chiqib qolgan, men spalniyada ko'cha ko'rinardi-yu. Spalniyadan qarayapman pardaning orqasidan. Ko'chada ani baqiryapti. Uchtasi qo'shilib baqiryapti-da, ular ko'rmagan. Ular ko'rmagan, lekin biladi-yu o'ta jim borligini. Buni ustiga hali prorab otlarni aytmayman, kelib qoldilar. Ani ular baqiryotganini ko'rib, seriyozni odam edi, mundoq esperni chetga qo'ydilar-da. Nimaga bo'lyapti dedilar-da. Ani baqiryapti, gapira olmaydi. Uchtasi ani moxov chiqdi, moxov chiqdi.
Mahov deyishyapti, jin deyishyapti, mahov chiqdi. Qanaqa mahov? Polni ko'chirayotgandik, mahov chiqib keldi deyapti. Turdi birinchida, va qarab turibman oynada. Yani ikkitali oyna bo'lgani uchun ichkari ko'rinmaydi-ku ularga, qorong'i-ku. Men ular ko'rib turibman. Dedi, yer yaqa, dedi. Kirib ketdi, ani ular kirmadi. Yerlar yaqa, dedi. Baqiruvdi, ani uchtasi kirdi, bittasi duh yetmadi. U qoldi. Lekin men yana tushib qoldim pastga. Bular eshitilyapti, buyoqlar koridordan kirib kelishyapti. Qatta aytsa, ichkarida xonada, dedi, kirdi-di. Anu, mamda turibdi uje. Mamda eshikdan kirdi-di, mam yo poli yo uje. Qatta dedi. Mamun tegidan chiqdi dedi. Qan tegidan dedi. Mamundoqdi. Mamdoq qilib tushdi-di. Endi qarayman, siz mam bu yarim odam vaatsam borib. Eshikda tiqilib qoldi ani ular bor. Shunaqa shikal bola bo'lganman bor. Mana sizlarga anekdota o'rniga. Endi savol javoblarga o'tamiz yana. Bizdan zo'r ketyapti hozir. Aha. Umumiy savol bermoqchiman. Buni ko'pincha o'sha o'zining sohasida muvaffaqiyatga erishgan insonlardan, misol uchun Hasan akamdan yo sizdan yo misol uchun boshqalardan ham so'rayman. Men o'zim yosh bo'lganligim uchun, yosh tadbirkor bo'lganligim uchun mana o'zim aytibos juda ham ko'p ishkallarda bo'lgansiz. Yo misol uchun ko'p narsalarni boshingizdan o'tkazgansiz. Yo yoshligingizda misol uchun adingiz olamdan o'tkirlik, xudo rahmat qilsin, yoki shuncha narsani oyingiz bilan boshingizdan o'tkazsiz. Xuddi shu qatori sizga o'xshagan. Sizni etikli pastingizga, o'tmishingizga o'xshagan yoshdan ham o'zini tarixi yoki hozirda boshidan kechirayotgan tajribalari bor. Yoki o'shanaqa holatda-da tajribangizdan kelib chiqib, misol uchun o'sha yoshlarga o'zini sohasida o'zini biznesimni qilaman yoki rivojlantiraman yoki next stepga olib o'taman degan yoshlarga o'zingizning eng katta insightingiz, o'zingizning eng katta, mana shu 38 ga kirdim deb hozir, menimcha adashmasam, o'sha 38 yil ichida o'zingizning ofisidan kelib chiqib, nimani eng katta e'tibor berish kerak deb o'ylaysiz yoki qilish kerak deb maslahat bergan bo'lardingiz. O'zingizning eng katta insightingiz. Rahmat. Zo'r savol. Bo'lmasam. Ko'proq o'g'limga nisbatan aytaman deb bo'lmasam. Oddiy narsa gapirib qo'yganman-da hozircha. Xo'p. Birinchisi hali savolga javob bo'ldi. Xayol surish kerak. Odam qo'rqish kerak emas. Xayol, xayol surish kerak, albatta. Ko'p orzu qilish kerak. Bilasizlarmi, yana bitta narsani o'rgataman sizlarga. Brand deganda yana nima? Men bitta yozgan narsalarimni bittasi ham gapirmayman hali sizlarga. Top keldim senga. Brand deganda qaranglar, yana nimani o'rgataman? O'sha hozir siz bergan savolingizga ham javob bo'ladi. Bu yerda yoshlar emas. Bu yerda aksincha har xil mana erishgan, faqat erishgan odamlar o'tiribdi. Katta o'zgarish bo'lgan yana men bergan beradigan maslahatimdan bittasi. Bu og'ir, lekin bu yerdagi odamlar men ko'ryapman, sizlar bilan muloqot qilaman, buni ko'pchiligingiz tushunasizlar. Buni boshqa treninglarda gapirsa, birovga gapirsa hazm qila olmaydi, qabul qila olmaydi. Yo'q, deydi, bunaqa gapni gapirmagin deydi. Lekin sizlarga gapirsa bo'ladi, menimcha. Katta ta'sir qilgan narsalardan yana bittasi odam o'zini o'limini tasavvur qilish. Yosh bo'ladimi, katta bo'ladimi? Bu juda katta ta'sir ko'rsatadi. Brendga ham aynan bu chambarchars bog'liq.
odam o'layotganda qanaqa odam bo'lib ketishini xohlasa, bilsa, odamlarni anaqasida o'shunaqa bo'lib hozir uje o'zidan o'zi yashashni boshlaydi. Ya'ni buni endi trening bor, kuchli trening bor, lekin buni yomon joyi yo'q. Mayli, men aytaveraman, bo'lmasam bitta o'ra bor menda ham. Hozir afsus o'raga tushsam foyda bermayapti, chunki birinchi tushgandagi anaqa o'sha o'raga o'ra bo'lganda anaqa endi qop-qorong'i joy bo'lishi kerak-da. O'sha yerga tushganingizda odamni unda hayotga qaytarib qo'yadi-da. O'sha yerda o'zi sekin tushunib olasiz nima bo'lganini. Trening bor, bunaqa trening, bu narsani eshitganimizni tasavvur qilib o'tirsa bo'ladi. Uning uchun obstanovka kerak. Shunaqa yoki ertalab oxlaymi yoki kechqurunmi, bitta o'zingiz bo'lganingizda o'tirsangiz ham bo'ladi, o'raga tushmasangiz ham bo'ladi. Lekin astoydil berilib, endi bilmadim, hammada o'xshaydimi? Men emotsional odam bo'lganim uchun men tasavvur qila olmayman-da. Men bitta joyda o'tirganimda bu narsa bo'lgan. Bitta trener aytganki, kulgili bo'lgan, bir xilda kulgan, bilmayman qanaqa kulgan, bunaqa temaga kulishi mumkin, lekin o'sha yerda trener aytganki, tasavvur qilinglar sizlarni janoza kuningizda. Sizlar vafot etgansizlar, janozalar bo'yapti va janozalarga kimlar keldi deganda. Janozalarda kimlar keldi? Kimlar turibdi? Hammasini yozish kerak edi. Hammasini yozganman men. Vaqt bemalol hammasini yozganman. Kimlar turibdi? Endi o'sha janozaga kelganlar seni olib ketishyapti ko'mgani. Olib ketayotganda nima deb o'ylayapti seni to'ringda? Qabrni oldiga olib kelguncha qancha qadam qo'yildi? Mana janozang o'qilyapti. Qabrga qo'yilyapsan. Qabrga qo'yilayotganingda sen to'ringda nima deb o'ylayapti o'sha odamlar? Yaqinlaring, o'sha turmush o'rtog'ing, o'g'ling bo'lsa o'g'ling, qizing bo'lsa qizing, do'sting bo'lsa do'sting. Bitta shoshmasdan aytganda. Bu narsalarning gapini, o'shalarning gapini yozish kerak-da. Bu ancha uzoq trening bo'lgan, 3-4 soatlik. Odam birinchidan, bu hozir tez o'tiraman. Birinchidan hali janozada kim kelganini ko'rib ham o'zing uchun eng kerakli odamlarni bilib olasan. Hayot qisqa, hayot vaqt kam, bizni umrimizni bekor bo'lar, bo'lmag'ur narsalar yotursin, bo'lar, kerak emas, odamlarga ham sarf qilishga arzimaydi. Vaqt chegaralanganda biz hamma bilan gaplasha olmaymiz, hammaga e'tibor qila olmaymiz 100%. Lekin mana shu treningda odam haqiqatan biz uchun eng qadrli odamlarni ko'rar ekan. O'sha odamlarga o'sha ko'proq e'tibor berib, o'sha odamlarni haqiqatan qadrlab, o'sha odamlarni haqiqatan yaxshi ko'rib yursak va o'sha narsani ko'rganingdan keyin o'zi xatti-harakating ham o'zgaradi birinchidan. O'sha xatti-harakating o'zgargan hisobiga o'zi inson ham boshqacha bo'lib qoladi. Menda bu qatta ta'sir ko'rsatgan birinchidan ishimga nisbatan ko'rganman. Men bitta ikkita qoniqmagan mijozlarimizni ko'rib qolganman. Juda ham qattiq tasavvur kirib ketganmanda. Qoniqmagan, norozi emas, qoniqmagan mijozlarni ko'rganman. O'shaning uchun har doim harakat qilaman. Mijozlarni rozi qilaylik, mijozlarni rozi qilaylik deb nimagiki ertaga sizga o'sha hamma savol zo'r bo'ldi, ketgandan keyin nima bo'ladi? Hamma narsa qolib ketadi, lekin o'sha norozilik qolib ketmasin deb odam o'sha kelgan. Ikkinchisi qarindoshlar kelgan. Yoshlarga mana bu tavsiya mana hozir savolingizga nima buni ko'rsatyapman. Tavsiyamki biznes yo'liga, lekin qarindosh urug'chilik, mana shu yaqin insonlar bilan bo'ladigan munosabatlar ham esdan chiqish kerak emas ekan, chunki biznesda shuncha kun kechirdik, shuncha ish qildik. Hammasi o'tdi, kimdir qaysidir muvaffaqiyat bilan o'tdi. Qaysidir muvaffaqiyatsiz o'tdi, lekin ikkalasi ham o'tdi, qolib ketdi. Topilgan pullar ham, erishilgan, qurilgan uylar ham, qurilmaganlar ham muvaffaqiyatsiz yutqizdik. Hammasi shunda qolib ketdi. Lekin o'sha fursatda e'tibor berilsa bo'ladigan farzandlarimiz, qarindoshlarimiz, do'stlarimiz u fursatni qaytarib bo'lmaydi. O'shaning uchun o'sha menda ikkinchisi kelgan qattiq bu
qarindoshlarim kelgan. Uchinchisi bu mashi yoshligiga bu ham menimcha anaqa bo'ladi insightim. Pulim bo'lganda yordam qilaman deish kerak emas. Puling bo'lganda ham, bo'lmaganda ham qilishing kerak, ya'ni ertaga yaxshi bo'lib ketsa ishim, men ertaga mana 10 ming dollar yo 100 ming dollar bunga sarflayman emas. Hozir nima qila olmaysan? Hozir yo'q puling. 100 dollar cho'nchingda 100 dollar bo'lsa ham, 1 dollar bo'lsa ham hozirdan boshlash kerak. Ertaga keladi deish kerak emas. Chunki o'sha narsa kelgan, u ham ko'ringan, o'sha paytda keyin bu fursat qaytmas ekan-da. Yana bitta zo'r narsa borki, mana shu ehsonni kuchi qotdi. Anu bitta anaqa bor, bilasizlarmi? Bu aniq hozman, anu so'zma-so'z ayta olmayman, lekin bir kun shu hadisga uchraysizlar. Shunaqa chiroyli hadis borki, kimdirga shu qiyinchilik paytida qaysir qavmga yordam berish kerak bo'lganda, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yordam qilinglar, qo'lingizdan kelgancha yordam qilinglar deydi. O'shanda menimcha shu Hazrat Usmon bo'ladilar yo Abdurrahmon ibn Avf bo'ladilarmi? Men karvonim kelyapti. Rasululloh men yarmini hadiya qildim yordamga deydi. Keyin boshqa bitta sahoba keladi deydi. Qo'lidim hamcha yana qop keladi, xurmo. Men deydi bir kunda bir hovuch xurmoga ishlayman. Shuni ikkita-ikkitam uchta-uchta yig'ib qo'yaman, qolganini yeyman. Men yig'ganim mana shu bor yo'g'i. Men shuni yarmini hadiya qildim xurmoni. Qo'liga siqqan xurmoni yarmini hadiya qiladi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki, bularning ikkalasini ihsonni martabasi bir xil deydi. Bu borini yarmini qildi, bu ham borini yarmini qildi deydi. O'shaning uchun ertaga millioner bo'lib ketganimda yarmincha pul qilganim bilan, masalan-da, balki meni hozirgi holatimda 100 ming dollar qilgan ihsonimdan ko'ra, balki boshqa odamni 10 ming so'm bilan qilgan ihsonni darajasi kattaroqdir-da. O'shaning uchun pulim bo'lganda qilaman emas, o'sha bo'lmaganda ham qilsa, odam keyin xursand bo'lar ekan. Men hozir ham o'sha yoshligimda qilgan bitta ikki narsadan juda ham xursand bo'laman. Chunki hozir qilgan ehsonimizdan ko'proq o'sha paytdagisi ko'proq anaqa keltiradi-da. Ishonch beradi, bir umid keltiradi. Bu uchinchisi bo'ldi. Tushundingizmi? Birinchisi mijozlar, ya'ni bizneslarda almashinuvni buzib qo'ymasdan hushyor bo'lish. Faqat pulni ketidan quvmasdan. Pul topsa bo'ladi, faqat haligi almashinuvni buzib qo'yish kerak emas. Ikkinchisi qon qarindoshlarni ham hech qachon esdan chiqarish kerak emas. Men hozir ishlarim yaxshi bo'lsin, keyin ular bilan ko'rishaman deb. Uchinchisi bu şey xayr ehsonda ham pulim bo'lganda qilaman emas. Shu boshidan ham qilinsa o'zi xudoni o'zi uyoni yurg'izib yuborar ekan bor-ku. Bo'lganda qilaman emas, qurish kerak ekan o'zi bo'lib ketar ekan. Mana mana shu insightim, ni standart insightim. Biznesdagi eng og'ir vaziyat va undan qanday qilib tez chiqqansiz? Eng og'ir nima deysiz? Eng og'ir vaziyat shu kungacha bo'lgan biznes ichida. Mushkul vaziyat. Menda mandachi esimda ko'p turmaydi, bunaqa mushkul vaziyatlar. Bu yaxshilik bo'lsa kerak, chunki menda mana bitta yuk bo'lib yurmaydi. Ko'p mushkul vaziyatlar bo'lgan, lekin hammasini yaxshilik bilan yengib ketganman. Ochig'i, masalan bittasi sexta o'sha qandolat fabrikamiz yonib ketganda bo'lgan. Katta yong'in bo'lgan o'ziga yarasha. Juda ham naqa katta fabrika emas-ku, 150-160 kishi ishlaydigan katta joy bo'lgan. Endi ozmi kammi, lekin keks aytamiz, bir kunda bir fura keks chiqarardik. Bir fura keks chiqarib olardik. Kattagina sex bo'lgan, o'sha 1-2 soat yonib ketgan. Lekin men katta mushkullik bo'lgan deb o'ylamayman, uni ham bilmayman, nimadir. Uni ham ko'p hozir ham. Hozir ham ochig'i ko'p, mana hozir eng ko'p menimcha hozir bilinmaydi. Men hozir ham bilinmayman, gapiryapman-ku, lekin bugungi holatimdagi mushkulotlarim o'zimga yarashadi. Bugun Hasan aka bilan shuni gaplashdikki, ko'pchilik havas keladi, muvaffaqiyatli insonga, nafaqat bizga, boshqa, balki o'sha katta biznesmenlarga, boshqa, balki Alisher akaga, balki prezidentimizga hammani havas keladi, lekin ularni ichidagi mashaqqatini faqat o'sha odamlar o'zi biladi. Bu mashaqqatga xursand bo'lish kerak, chunki masalan o'sha odamlarni mashaqqatga o'sha pozitsiyasiga bizani qo'yib qo'ysa,
ularni duch kelayotgan qiyinchiligi bilan balkim bir kunda sochimiz oqarib ketadi yoki bo'lmasa infarkt bo'lib qolamiz deb shunaqangi. Lekin har bir qiyinchilikni menimcha yaxshilik deb qabul qilish kerak, chunki o'samiz. Inson o'smasa, qanchalar mashaqqatni ko'tarishga tayyor bo'lmasa, katta biznesni eplolmas ekan. Mani fikrim, katta biznes sohibi bo'lish uchun inson shaxsi katta bo'lish kerak. Mani o'zimning fikrim. Ya'ni bitta talaba hali shaxsiyati o'smagan insonga katta biznesni berib qo'ysa yoki hadiya qilib qo'ysa, uni eplolmay, uni ertaga baribir dadbalashib ketadi. Nimaga? Uni hazm qila olmaydi, uni qiyinchiliklariga bardosh bera olmaydi, o'tdi qabul qilish kerak bo'lgan qarorlarni miyasi ani programma chidab bera olmaydi, bor-ku. O'shaning uchun menimcha mashaqqatli bu oddiy narsa. Hozir ham mashaqqat, har doim mashaqqat. Lekin mashaqqat deb qo'rqib, yomon ko'rib, u narsani qilinmaydi, bilmayman. Men ko'p har kuni qiyinchilik uchraymiz, har kuni. Eng yomoni ichidagi bu albatta xoinlik. Eng ichida bo'lmaydi yana. Xoinlik bu adolatsizlikdan bo'ladigan o'yinlar, hayotiy o'yinlar juda ko'p. Firibgarlik har xil anu firibgarlik demaydimi, nima deydi? O'yinlar-da, mana shu eng alam qiladigan narsalar. Lekin bular bilan ham to'g'ri ana qilib, qabz hazm qilib yurganimiz uchun menimcha birinchidan asab buzilmaydi, yangi anaqa ishlarga energiya qoladi. Bunga sikliklik qilish kerak emas. Agar odam bunaqa qiyinchiliklarni o'ylay yursa, ijodga, yangi narsalarga kuch qolmaydi. Shuning uchun bilmayman, tabiatan kim o'rgatmagan, tabiatan shunaqa man tez esimdan chiqarib yuboraman. O'shaning uchun ana hozir so'rasangiz ham nima bu ko'p bo'lgan, lekin men bu bo'lgan deb ichimdan og'riq bilan gapirib bera olmayman. Tez esimdan chiqarib yuboraman-da. Lekin ko'p, hozir ham ko'p. Har doim ko'p, ko'p, ko'p. Hayot shunaqa-da, shunisi bilan qiziq. Murotaga savolim, ummat bugungi kundagi tadbirkorlarning o'g'irlik muammosi time management haqida. Chunki masalan, men o'zim oxirgi marta oilam bilan 5-6 kun oldin ovqatlanganim birga. Doimiy vaqt yetishmasligi yana ko'proq chalg'itadigan narsalar diqqatni jamlab olib bermaydi. Ijtimoiy tarmoq boshqasi. Bilaman, juda aktiv odamsiz, menga o'xshash ijtimoiy tarmoqda. Qanaqa qilib time management yo'lga qo'ygansiz va qanchalik o'sha oila bilan biznes o'rtasida masofani ushlab, muvozanatni ushlab borsa bo'ladi? Sizda qanaqa shu? Bu juda dolzarb savol, time management, ya'ni vaqtni qanday unumli foydalanish. Bu to'g'risida ko'p kitoblar bor, ko'p anaqalar bor, lekin u kitoblardagi bittasini ham men to'g'ri deb o'zim uchun qabul qilmayman. Mening fikri, yana subyektiv fikrim shuki, time management deganda vaqtdan unumli foydalanish. Vaqtdan unumli foydalanish uchun inson unumli ishlariga vaqtini sarflash kerak. Unumli ishlarga, kerakli ishlarga sarflash uchun nima kerakligini avvalambor o'zi uchun aniqlab olish kerak. Ko'p insonlar nima kerak, nima kerak emasligini bilmaydi. Bular bu mag'ur narsaga vaqtini ketkizgandan keyin xuddi ishtimaga ulgurmatganda tuyuladi. Lekin men kerak emas narsa bilan umuman shug'ullanmayman. Faqat kerakli narsa bilan shug'ullanaman. Umuman, masalan, bir xilda ishxonamdan kelib bir narsani aytsa, bu mening ishim emas-ku, o'zingizlar eplaysizlar-ku deyman. Umuman aralashmaslikka harakat qilaman. Uyda ham masalan yordamchimiz bor. Ayolim ham men bilan birga ishlagani uchun uyda ovqatimizni ham yordamchimiz qiladi hammasini. Kiyimlarimizni ham hammasini, uylarni ham hammasini yordamchimiz qiladi. Biz bekor varsak vaqtimizni ketkizmaymiz. Faqat oilaviy ovqat qilishimiz kerak bo'lsa, bir haftada bir marta, 10 kunda bitta bir kelash ovqat qilamiz, zo'r ovqatlar. Lekin oddiy narsalarga vaqt ketkizmayman. Yoki bo'lmasam, Sanjar kommentariyligi 95% kommentariyligi Sanjar javob beradi. Lekin 5%iga o'zim javob beraman, qanaqadir noodatiy savollar bo'lib qolsa, unga o'zim javob beraman. 95 vaqtimni kommentariylardan tejayapman. Lekin mana Sanjar hozir undan ham katta narsalarga uje qurib yetayotgan uchun men ham rahbar sifatida bunga o'ziga tavsiya qilaman. Bitta odam tarbiyalaylik, bitta odam tarbiyalaylik. Sen boshqa narsa bilan band bo'lgin deb. Ya'ni bular bu ma'lum narsaga sarflash kerak emas. Men oilangiz bilan 5 kundan beri ovqatlanmadim do'st, lekin men masalan, menda ham birinchi o'rinda oilam turadi. Kecha to'yga ketdim masalan. Mana ikkita joyda to'yim bor edi. Lekin bolam bilan birga bo'lgim keldi. To'yga ham borishim kerak.
qizimni oldim to'yga, ikkalasiga ham bordim. Unga ham bordim, to'yga 1 soat o'tirdim, ikkinchisiga ham bordim, 1 soat o'tirdim. Nima bo'pti? Bolam ruh haydidim. To'g'risida bolamni ham oldim, ishxonaga ham bir xillarda bolalarimni chaqirib olaman, bolalarim bilan birga ovqatlanaman, ishxonaga ovqat zakaz qilaman, ishim ko'p bo'lsa juda ham. Ya'ni anu nima kerakligini bilsangiz, kerak emasdan voz kechishingiz kerak. Kerak emas narsadan. Masalan, anu eng mana mashhur ko'rsatadigan narsam osh, o'zbek oshi. Ertalab 7 da oshga chaqirishadi. Ko'pincha bormayman. Bormayman, ochig'ini aytaman, uyalmayman. Nimaga? Men uydan oydan bilan eng mana shu muqaddas narsa ertalab nonushta qilib, ertalab duo qilib, ertalab bolalarimni chiroyli qilib maktabga kuzatib borish menga eng muqaddas. Sportdan ham hattoki sportga ham shuning uchun yo'q, o'sha ertalabki nonushtadan oldin ertalab vaqtli 5-5:30 borib kelaman. Lekin o'sha nonushtaga yetib kelaman. Yoki charchagan bo'lsam, undan keyin boraman. Bo'lmasam sportdan men uchun eng kerakli narsa. Kerakli narsani birinchi o'chirda aniqlab olsangiz, kerak emas narsalardan voz kechirasiz. Lekin ba'zilarda osh bo'ladi 7 da. Boraman. Qanaqa osh? Xon qarindoshlar yig'iladi. Hamma qarindoshlarni ko'raman. U qarindoshlarni bitta-bitta ko'raman desam, 100 ta joyga borishim kerak. U bitta oshda hamma qarindoshlar yig'iladi. Unga boraman. Chunki bir kun uydagilar bilan choy ichmasam ishtima qilmaydi. Bir kun. Lekin bir haftada bir marta choy ichishlik bu menimcha nanaqada endi jalkada oila birinchi o'rinda aytdim-ku, hamma narsa o'tib ketadi. Oila baribir birinchi narsalardan bittasi. Shuning uchun nima kerakligini bilib olish kerak odamning o'zi uchun. Kerak emas narsadan voz kechish kerak. Hamma narsani baribir qila olmaysiz baribir. Yoki kimdirga topshirish kerak. Mana anaqaman bor, voditelim ham bor. Nimaga voditel kerak? Telefonda qancha ishlarimni hal qilaman. Kundagi kamida 1 soat yo'lda yuraman. Kamida 10 minut yoqqa, 10 minut yoqqa, 15 minut yoqqa, kamida 1 soat. 1 soat bu qancha ishlarim bitadi. Bu men shofir voditelim baraka topsin. Osib $400 oylik oladimi yo'qmi deyman. $400 qancha bo'lsa ham deyman, lekin $400 men 1 soatdan 30 kuniga 30 soat vaqt sotib olaman. Bu yaxshi ish, u odam ham ish bilan ta'minlanyapti. Ham o'zimni 30 soat degani yarmini ishlasak 2 kun haftasiga 2 kun oyiga 2 kun ish kuni o'zimga yana дополнительный. Qancha ishlarim bitadi. Undan tashqari o'tputga kirib ketsam borib boshqa uydagi ishlarni qilib keladi. Ya'ni berishni o'rganing, boshqa o'zingizdan boshqa odam qila olmaydimi, berib yuboring. Siz hech kim qila olmaydigan ishni qiling. Siz bolalaringizdan nonushta qilishni hech kim sizdan boshqa qila olmaydi. Xotiningizga erlik boshqa hech kim qila olmaydi. Onangizdan xabar olishni sizdan boshqa hech kim xabar ola olmaydi, ota-onangizdan. Ishxonadagi rahbarligingiz bo'ladimi? Ishxonadagi qolgan boshqani qo'ldan kelyotdim, berib yuborish kerak hammaga. Hamma narsani o'zingiz qilishingiz kerak emas. Bolalarni ham o'rgatish kerak. Masalan, Sanjarga ham biz davay, davay, davay deb yotibmiz. Endi bitaylar olsam kimdir. Chunki to'g'risida menga ham jalka, ko'proq qo'ldan keladigan ish bo'lsa, undan ko'ra katta ish qilgan yaxshi-da bu ham. Ko'proq o'ziga ham foyda, bizga ham, kompaniyaga ham ko'proq foyda keltiradi. O'shaning uchun prioritet. Prioritet nima birinchi o'rinda turadi, nima keyingi o'rinda turadi. Hasan aka 11 dan oshib ketib qoldi, nima qilamiz? Ha? Savol bor edi. Savol bersa bo'ladi. Ha, endi chunki bir xilli ishi bo'lsa, keta olmay turganlar ham bor. Yo'q, hamma uchun hamma hal qila olmaydi. Odob nuqtai nazaridan ketishim kerak edi, keta olmayman deganlar uchun 5 minut berib beringlar. Turadiganlar tursa, keyin savol javob qilamiz, keyin yana oxir nima qilamiz. Turadiganlar bormi? Bunda qo'l ko'taringlar. 5 minut, yo'q, qo'l ko'taring. Yo'q, mana turadi. Yo'q, yo'q, turadiganlar bo'lsa xijolat qilmaymiz, chunki aslida vaqtimiz, va'damiz 10:30 gacha bo'lganda. Ha, Akmal aka, o'shaning uchun ertalab yo'l bor. Bo'lmasa 5 minut tanaffus qilinglar. Turadiganlar turib olsin, bexijolat. Keyin davom ettiramiz. Uji bonusni vaqti ketadi, xudo xolasa. Voy, tiz o'zingiz uchinchi bonus over qilib.
xohlardinglar, kimni ko'rishni xohlardinglar deydigan narsani apros qo'yishadi. O'zi bizga ham qiziqdi, kimni muxlisi ko'proq, kim sizlarga qiziq deydigan narsalardan bir shortlist qilib, mayli bir 8 ta odamni qo'yinglar, kim ko'proq ovoz olsa o'shalarni balkim chaqiramiz degan bir niyat qildik, lekin yana bitta narsani ovoz olmasdan deydi, hozir anons qilishi joiz deb topdim. Ahmad aka Melibayev tadbirlarini anons qildik. Undan keyingisini ko'rganlar bor, e'tibor bermaganlar bo'lsa, hali praktikum formatiga chaqirmagan do'stlarimizdan, lekin O'zbekistonda eng cheki-cheki qishlog'igacha borgan kompaniyani asoschisi, Pinetta asoschisi Botir aka Arifjonov. Botir aka bilan nima qilganimizda yozda ham bir niyat qiluvdik, keyin Amerikaga ketib qoldilar, Londonga ham borib keldilar adashmasam. Nasib qo'shilgan ekan, sentyabrda ham qilmoqchi edik, sentyabr emas, menimcha oktyabrga to'g'ri keladi. Ahmad akamdan keyingi tadbir. Temalar ko'p, nima temani aytsak degan formatlar bor edi, kecha o'tirdik, bitta post qo'ygan ekanlar. Nima yaxshi temasak, bitta zo'r temani aytdilarki, 99% startaplarni yopilib ketish sabablari. Men startap emas, bizneslarni ham desam, bizneslarni ham yopilib ketish sabablari deydigan temani aytdilar. Bugun hozir mana botga qo'ydinglarmi desam, qo'yishibdi, men o'zim tekshirib ko'rdim. Kimga qiziq bo'lsa, albatta, ikkita botimizda ikkita tadbirga nima ochildi, anons ochildi. Kelasi hafta Ahmad akam, undan keyingisi Botir akam Arifjonov. Albatta, kimga qiziq bo'lsa, ikki qo'llab bizni tavsiya qilamiz. Xudo xolasa, bitta bo'lsa ham g'oya olsanglar, bitta bo'lsa ham bir yaxshi fikr olsanglar, biz xursand bo'lamiz. Sababi hozir chiqqanimda bir do'stimiz aytdiki, Hasan aka, Husan aka, maza qilyapman. Pereговорlarda ham mana shu faktadan olayotgan zo'r-zo'r bilimlarni o'zi ishlatyapmiz. Rasmiy ish beryapsizlar, ana shu yerda deb bizani kayfimiz. Murodxon aka, zo'r ketyapti. Katta rahmat. Yana bitta qarsak bilan davom ettiramiz. Murod aka, kattakon rahmat vaqt ajratganingizga. Men savolim shunday edi. Xo'p, birinchi savolim sizga yoqqan, masalan, motivatsiya beradigan 3 kitobingiz. Birinchisi, ikkinchisi yaqin 20 yil ichida O'zbekistonda eng rivojlanishi kutilayotgan sizni nazaringizda 3 soha. Uchinchisi, ikkitali savol, 25 yoshgacha bo'lgan yoshlarni kuzatsangiz, 25 yoshgacha bo'lgan shogirdlaringizda ham bor, endi aytasizmi, qaysi birini aytasiz, hammasini bilmaymiz, bir ikkitasini taniymiz. 25 yoshgacha bo'lgan o'shani qoni qaynab turgan, motivatsiya bera oladigan, zo'r ketayotgan 3 biznesmen i sizdan katta bo'lgan misol keltira oladigan, endi Hasan aka, Husan aka emas, bizni tanimagan bo'lishi mumkin, masalan, bularni taniymiz, shu 3 odam. Time management ki birinchi, ya'ni to'liq javob berib olaman. Ya, to'g'risi, time management deganda aytdim-ku, kerak narsalardan ana qilish kerak. Давайте вот точка qo'yamiz. Nimaga ketsichi, ertalab ishlaydiganlar bor, ba'bir. Mana ham ertaga rejam bordi. Mana 23:17 bo'lsa, 23:40 gacha maksimum. Maksimum tochka qo'yilikda, keyin ketamiz. Menimcha keyindan ko'ra yana davomini qilsa bo'ladi, keyinchalik, chunki tugamaydi. Men hozir telefonimni ham qaradim. O'zim tayyorlab qo'ygan narsalarimni hali bittasiga ham o'tmayman. Da, undan ko'ra yana keyin uyushtirilaveradi. Xo'p, sizning savolingizga javob. Kitob. Men hamma joyda aytganman, aytaveraman, ko'p kitob o'qimayman. Mani nozik tarafimam, yaxshi tarafimam shu. Chunki ko'p kitob o'qa olmasligimning sababi bilmayman, hali o'rganmadim. Havosim keladi boshqa ko'p kitob o'qiydiganlarga. Lekin yaxshi tarafi ham bor. Ba'zilar bitta kitob o'qiydi, ikkita kitob o'qiydi, 10 ta har kuni kitob o'qiydi ba'zilar. Lekin men mana Hasan aka bilan bir xil bizni bitta kitobni boshlab, yarim betiga yetib kelar, yetib kelmas, o'sha ishga kirishib ketamiz sirasiz. Kelganda qilish kerak deysiz. Ilhom kelganda o'shaning uchun bor kitoblarim. Albatta, bu endi hamma joyda endi aytiladi. Albatta, Qur'oni Karimga birinchi o'rinda hamma joyda. Keyin hadislarni ham yaxshi ko'raman, chunki hayotiy hayot yashagan sari odam o'sha hayot
yoshlikdan kelib chiqib hadis chuqurroq ma'nosini tushunishni boshlaydi. Oldin yoshligimda o'qigan bo'lsam, to'g'ridan to'g'ri tushunib yurgan bo'lsam, endi chuqurroq odam tushunishni boshlaydi hayotni ko'rgandan keyin. Uchinchisi, endi ko'p endi mashhur qildi bu kitobni. Robin Sharma ham je, endi menimcha kelish kerak. Ha, da. Yaxshi kitob lekin. Rahmat. Boshqalarni ham ansab turing. Siz nima berish o'ylamayapsiz-ku? Ha? Va, kelib qolganda aytmasangiz dedi-ku. Bugun ertalab Murodxon aka bilan gaplashdik. Eng zo'r kitobim, bestsellerimiz o'zbek tiliga Isaacsonni Steve Jobs kitobi dedilar. Men aytdim, biz endi yaxshilik naqasi bizda-de. Nima deydi? Yaxshilik tarqatuvchi, yaxshilikka sababchi bo'lishi elchisi. Haqiqatan shundan zavq olamiz. Mana masalan bo'lmasa Shamilarlar Buddinov tadbirlar bo'lsin, bu mana do'stlarimizni İbrahim aka, ularni tadbirlari bo'lsa, yana boshqa do'stlarimiz kelishadi-yu, mana kitobni biz aytdik. O'zbekski Steve Jobs kimligini men bilaman dedim. Biz mehr beramiz, xudo xolasa ularni 2 yillik tajribalari bor. Hasan aka biz tayyormiz deydi-da, haqiqatan o'zbekski bugungi qahramonlar tug'ilyapti. Kecha ular bilan intervyu oldik, Asahi kitoblarni o'zbek tiliga tarjima qilishyapti. Dunyodagi Steve Jobslar, boshqa-boshqalar yaxshi, o'zimiz Zuckerberglar, o'zimiz Steve Jobslar, o'zimiz Warren Buffettlar, o'zimiz ichimizda. Bugun bularni xuddi yoshligidagi mana shu gaplarini biz YouTube orqali targ'ibot qilayotgansak, kitobni ham o'zining muxlislari bor, qilsanglar biz mana Murodxon aka bilan gaplashdik, bo'ldi, biz ham bu yog'iga mehr beramiz. Ular samimiy bizga o'xshab mehr beramiz ishda, işte. Beradigan narsalar borligini aytib qo'ydim. Rahmat. Hasan aka bo'lmasam-chi? Ruxsat bersanglar. Savollar ko'p, savollar tugamaydi, balkim bitta narsani bo'lmasam, kerakli narsani gapirib berib, haligi filmni qo'ya qolamiz. Bu aynan ajoyib ko'pchilikligiga ta'sir qilsa bo'ladigan filmlardan bittasi. Filmni tayyorlashsin, men ungacha gapirib beraman. Haligi aytdim-ku, tanish bilishchilik, muomala, atrof bilan munosabatlarimiz bu birinchi o'rin turadi. Ko'p narsani bilganimiz bilan bu narsani to'g'ri ishlata olmasligimiz mumkin. Shuning uchun mana shu odamlar bilan munosabatda o'zim ham hali ham o'rganyapman. Hali ko'p narsa bor o'rgansa bo'ladigan narsalarim, o'zim ham qaytaryapman. Men aytganda qo'yishadi. Lekin kuchli bitta narsani o'rganganman, shu narsani mo'jizasini ko'p marta o'zim shunga amin bo'lganman. Bu narsani tug'ma bor insonlar bor, masalan, nima to'g'risida ketyapti? Inson birov bilan gaplashayotganda yuragiga, qalbiga bir eshik ochadigan bir instrument bor. Bu narsani bag'ri keng insonlarga xos narsa. Teki tug'ma bag'ri keng insonlar bor. Men bunaqa insonlarni ko'pini bilaman. Bu odamlar bu texnologiyani oti e'tirof deyiladi. E'tirof deganda buni chimayli yozib olsanglar ham bo'ladi. E'tirof deganda birovga e'tirof bildirish 3 pog'onadan 3 bosqichdan iborat. Birinchisi insonni yoki unga tegishli bo'lgan narsani go'zal tomonini ko'ra bilish. Afsuski hamma insonlar ham birov bilan gaplashib, uni chiroyli tarafini ko'rmas ekan. Uni bolalarini ko'radimi, uni uyini ko'radimi, uni xatti-harakatini, gap-so'zini ko'radimi, uni soddaligidir balkim. Lekin har bir inson ham boshqa odamni chiroyli tarafini ko'ra olmas ekan. Lekin mana shu narsani mana hali o'zim ham shuning ustidan ishlayapman. Xudo xolasa hech qachon to'xtamayman. Bu narsani qilganimda katta natijalarga erishganimni ko'rganman va mana shunga amal qiladigan hozir gapirib beraman yana insonlar katta natijalarga erishadigan muvaffaqiyatli haqiqiy muvaffaqiyatli insonlarning eng kuchli taraflaridan bittasi mana shu e'tirof bildirish bo'ladi, ya'ni birinchisi buni ko'ra biladi, birinchisi. Ikkinchisi ichidan quvona oladi. Quvona oladi. Hamma ham birovni
go'zal tarafini ko'ra olmaydi. Ko'rganni odamlar ham hamma ham quvona olmas ekan. Ichidan quvona olmaydi. 3-chi bosqich, mana ikkinchisi quvonish bo'lsa, 3-chisi mana shu quvonchini va mana shu ko'rgan narsasini o'sha insonga e'tirof qilib bildirish, aytib qo'yish. Bu katta instrument. Bu bag'rikeng insonlarga xos narsa, bu ko'proq eng yaqin insonlarimizga xos narsa. Bu narsani bizga onalarimiz aytadi. Bu narsani bizga otalarimiz aytisha oladi. Masalan, ismingiz Abdumannon aka. Abdumannon aka, masalan, men ahamiyat berdim, oldingi safar ham ahamiyat berdim, bu gal ham ahamiyat berdim. Abdumannon aka ham juda akkuratli kiyinar ekanlar. O'zlarini akkuratli o'zlariga juda ham qarab yurargansiz. Men oldingi safar ham ahamiyat berdim. Yo'qdi. Masalan, bularning yoshlardagi insonlar hamma ham unchalik o'zlariga e'tibor bermaydi. Shuni ko'rdim, ichimdan quvondim, havas qildim, shu narsani mana etdim. Buni e'tirof bildirish deydi. Yoki bo'lmasam masalan, Husan aka ham aytaman. Husan aka ham har doim tabassum qilishlari yoqadi. Husan aka ham diplomatlarlari yoqadi. Va men Husan aka ham har doim aytaman, sizdan ko'p narsa o'rganganmizni. Mana shu hech bo'lmasa tabassum qilishlik yoki Hasan aka ham gapiramizmi? Bitta narsani o'sha odamda ko'rib ichidan topgandan keyin quvonib shu narsani aytganimizda qaray, bu eng yaqin do'stlarimiz ayta oladi bu narsani. Biroq ayta olmas ekanda yaqin yorimiz aytadi yoki bo'lmasam ota-onalarimiz aytadi. Shuning uchun bu narsani aytsak biz, bu narsani odat qilsak, kimga shu narsa bilan mana shunaqa munosabatda bo'lsak, o'sha odamlar bizni yaqin tutishni boshlaydi. O'sha odamlar bilan bizni munosabatlarimiz kuchayadi. Hattoki o'sha mijozlarimizga ham mana shu samimiy ichimizdan quvonib shu narsani aytsak, mijozlar ham yaqin tutganini hisobiga ishonishni boshlaydi. Bizning vazifamiz, bizning o'sha ishonchi oqlaydigan o'sha munosabatni qurgandan keyin uni to'g'ri foydalanib, to'g'ri narsa taqsim qilish, taqdim qilish, chunki ishonganda aldaydiganlar ham ko'p bo'ladi. To'g'ri ma'noda aytaman bu narsani. Hozir hamma charchaganda, o'shaning uchun mana savdoda ham ko'pincha odamlar aytadiki, ikki barobar qo'p eshitish kerak, ikkita quloqimiz bor, bir marta gapirishimiz kerak deb. Da, lekin ko'proq eshitishimiz sababi bizga o'sha odamni ichidagi chiroyliroq narsalarni qidirishimizga fursatda. Savol berish kerak, odamni gapirtirish kerak deyshadi. Gapirganda u odam ishxonasi to'g'risida gapirib berar, gapirganda u odam bolachaqasi to'g'risida gapirib berar. Bola u gapirganda orzulari haqida gapirar, gapirganda balkim sayohatlar o'shani ichida eshitib turib bizga haqiqatdan yoqadigan narsani topib, o'sha narsani vau. Masalan, bolalarim masalan oddiydi. Bol 3ta qizim bor yoki vau, 3ta qizingiz bormi deb. Vau, men ham orzu qilaman. Haqiqatdan shu narsa ichingizdan o'tsa, bu narsani aytsangiz, u ham yaqinlikni his qilishni boshlaydi. Yoki bo'lmasam, men bu zavodda ko'rgan bo'lsangiz, men Sergelida ketishda ko'rdingizmi, kattabitta zavod qurildi, hozir o'shatsa, o'sha zavod siznikimi dedim. Men o'sha paytda masalan o'zim o'tib ketayotganimda, kim qurgan, gap yo'q, lekin juda chiroyli qurdi, xuddi Yevropadagi qurdi deb o'ylaganman. Siznikimi o'sha edi, baraka toping, lekin qoyil, men o'yladim, bu Germaniyadagi zavod, qarang, nemislar zavodi bo'lsa kerak deb. Qoyil qipsiz, lekin besh ketdi, malades. Mana shu narsa haqiqatdan menga yoqqan, haqiqatdan shu narsani aytib qo'yishlik bilan e'tirof bildiriladi. Bu insonlarni sizga yaqinlashtiradi, aka-uka qilib qo'yadi. Chunki bu faqat eng yaqin insonlar ayta oladigan narsalarda. O'shanga fursatdan foydalanib, biz bu 5 yilmi oldin, Sanjar 4 yilmi, 5 yil oldin film yaratgandi shu haqida. Bu film chiqata tarmoqlarda ham yo'q. Bir 15 minutlik film birga ko'rib, keyin tugatamiz. Maylimi? Rahmat.
Murad Buildings taqdim etadi. Yo'l bo'lsin. Ye. Assalomu alaykum Hasan aka. Va alaykum assalom. Ishgami? Ha. O'tiring. Men Ha, o'tiring, o'tiring, keling. Ye, qalaysiz? Assalomu alaykum. Alijon. Ukam. Sizga yomon ham xavasim keladi. O'qimishli, ziyoli yigitsiz. Uning ustiga yaxshi joyda ishlaysiz. Rahmat. Ishim-ku yaxshi. Lekin hayotda hech omadim chopmayapti-da. Iya. Nega tinchlikmi? Nima bo'ldi? Onam. Ha, uylanasan deb xoli jonimga qo'ymayaptilar. Iya. Yana qiz topdilar. Uchrashuvga chiqasan deydilar. Yaxshi-ku, Alijon. Menga kimni ham ko'z uchib turibdi deysiz. Nimaga unaqa deysiz? Ha? Aka naman. Xunukman. Domeni har tomonlama qizga. Unaqa demang. Voy, Alijon unaqa demang. Gap insonning qatti qomatida emas. Sizni qalbingiz chiroyli. O'shaning uchun men sizni hurmat qilaman. Tushundingizmi? Undan keyin tarixdagi buyuk insonlarning hammasini ham bo'yi baland bo'lmagan, bilasizmi? To'g'ri. Lekin xo'sh, to'g'risi qizlar bilan uchrashishga yuragim bezillab qoldi. U nega unaqa bo'ladi? Meni ko'rishi bilan labini buradi, ketadi. Xudoyim ey. Shundoq aqlli, shundoq o'qimishli yigitdan ham yuz o'g'iradigan qizlar bormikin, ha? Ah, zamonni qaraya. Tavba qildim. Sizga o'xshagan o'qimishli yigitlar kastimshim galstuk taqib yurish kerak. Ana o'shanda ko'rasiz tannos qizlarni holini. Tushundingizmi? Ey xudoyim. Shu yangi ochilgan bozorda el qatori meni ham boshlayotgan ishlarimni barakasini bergin. Alloh. Va alaykum assalom. Dam olish kunidan foydalanib, bolalarni bozor ko'rsin deb olib chiqibsiz-da? Ha, endi aka, meni ham dadam yoshligimda bozorga olib chiqardilar. Yo'q, ha, bular ham bozor ko'rsin dedim-da. To'ppa to'g'ri qilibsiz. Yoshligida ko'p ko'rgan, ulg'aygandachi farosatli, pishiq bo'ladi.
Xudo xolasa, ha, bolajonlar. Yashang aka. Mana shu olmingizda 3 kilo tortib bering. Hop, hop, hop bo'ladi, hozir. Hozir. Yoqqanini tanlab olavering. Aha, hop. Bemalol. Sovuring, sovuring. Baraka toping. Ortiq bilan. Rahmat. Osh bo'lsin. Hop. Kelib turing. Kelamiz aka. Bo'pti, hop. Kelib turinglar sizlar ham, hop. Assalomu alaykum onajon. Alaykum assalom. Keling, nima qizmi? Mana bu olmang, o'zimiznikimi? O'zimizniki onajon. Mana kesib beraman. Yo'q, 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 kesma. Bexijolat. Siz xuddi o'zimni onamdek farishtali ekansiz. Rostdan-da. Voy, rahmat. Necha kilo tortding? 2 kilo tortdim. Xo'p bo'ladi. Qayerda o'tirdingiz? Nima? Sochingiz o'zingizga yarashib turibdi. Rahmat. Siz juda ham did bilan kiyinib, o'ziga qarab yuradigan inson ekansiz. Yigit kishi shunaqa bo'lishi kerak. Rahmat. Rahmat. Salomat. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Ha? Boshqa joyda olma qurib qoptimi? Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik komandir. Tinchlik, hammasi zo'r. Shunchaki kayfiyatim a'lo. Sharoitni qarang, zo'r. Siz ham shunchalik bizni tinchligimizni o'ylab kelibsiz. Kattakon rahmat sizga. Baraka toping. Siz ham bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Olmadan olib keting. Yo'q, rahmat. Men sog' bo'ling. Mana opajon, har doim yoshara bering. Akajon sizga necha kilo? Здравствуйте. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Assalomu alaykum. Siz? Men Nargizaning dadasi bo'laman. Nargiza? Adajon. Adajonim qizim. Bor narsalaringni olib chiq. Hop, hozir chiqaman. Bor. Nargiza ancha ziyrak. Biz uni bayramga boshlovchi qilmoqchimiz. Rahmat sizga. Qizim bekorga bog'chani yaxshi ko'rmas ekan. Siz Leonardo da Vinci'ni Mona Lizasiga o'xshatgansiz. Faqat Mona Liza azgina jilmayib turadi. Men sizni xafa qilib qo'ydim shekilli. Yo'q, xafa qilganingiz yo'q. Uzr. Adajon ketdikmi? Ha, ketamiz. Yuraqo jonim qizim. Xayr qilib qo'y opajonga. Layla opa, xayr. Xayr. Salomat bo'ling.
O'g'lim. Labay. Yog'izlik Allohga xosdir. O'ylanib xayol surganing bilan endi kelinim tirilib kelmaydi. Bolaga esa ona kerak. Voy. Voy, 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 mana asal qizim. Idishtog'i yuvish ham o'rganvoldingizmi? Asalim meni. Voy, jonim, idishtog'ini yarqirashini qarang. Keling, o'zimda qilamiz. Ana. Endi har kun idishtovoqlarni o'zim yevaman. Tuxum qovurishdan bilaman. Tuxum qovurish ham o'rganvoldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zlarimi? Ha. Uchrashuvga ketyapman, Hasan aka. Ya barakalla. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Layla opam qanilar? Uylarda muammo chiqib qolgandi. Xayr adajon. Xayr qizim. Rahmat. Mayli. Ha ha ha!
Qalaysan polvon? Men polvon emasman. E? Isming nima seni? Bahodir. A, Bahodir degani polvon deganida? Men o'sha yerdan sezdim. Sen boshqacha bo'lasan. Tushundingmi? Hali sen mashhur bokschi bo'lasan. Jahon chempioni bo'lasan. Men axir romayman-ku. Bizni mashina urib ketgan. Ha? Mayli. Dadangga aytsang. Endi dadam yo'q. Xafa bo'lma, Bahodir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ay! E, og'ridimi? Ha. Ana, og'rigan bo'lsa, oyog'ing tuzalib ketadi. Rostdanmi? Albatta, bolam. Voy, ketjon, bu yoqqa keling. Bo'lajak chempion bilan bir rasm yopib qo'ying. Muhrlanib qolamiz-a? Siz ajoyib insonsiz. Bir. Xo'p, xush xabar bilan boshladik. Birinchi. Endi xush xabar bilan tugatamiz. Bugungi eshitganlarni hammasini qilish shart emas. Bittasi bo'lsa ham astoydil shunga nima qilinsa deydi, amal qilinsa, xudo xolisa, to'g'risi men kuzatishlarim bo'yicha muvaffaqiyatga erishgan ko'p insonlar bor. Ular ko'p narsani bilgani uchun, ko'p narsani qilgani uchun emas. Hammani har xil muvaffaqiyat omillari bor. Bittasini bo'lsa ham kuchli ishlagan ular. Shuning uchun ko'p narsa bugun aytildi menimcha, lekin bittasini bo'lsa ham mahkam ushlansa, xudo xolisa hayot katta taraf, katta o'zgarishlar beradi, yaxshi tarafga. Hozir ko'rgan videoda ham ko'rdinglar. Ali Hasan aka, men otini bekor Hasan aka deb qo'ymaganman. Sizlarni Hasan aka ham xuddi shunaqa insonlar. Insonda da yaxshi narsalarni topib ko'rdinglarmi? Ani bolani ham hatto turg'izib yubordi. Ani nima edi ani kuyov bolani ham anaqa ruhiyatini ko'tardi. U yoqda ani ayolni, qanaqa so'ngan ayolni ana qildi. Suvdasini ko'ryapsizlarmi? Shirin so'z nima deydi? Nima qilardi Hasan aka shirin so'z? Ilonni uydan chiqaradi derdi. O'shanga menimcha foydali film bo'ldi. Hammangizga kattakon rahmat. Men sizlarga mana shu e'tirofimni bildiraman. Bunaqa yig'ilishlar kamdan-kam bo'ladi. Men birinchi shu 10 minut o'zini bildim. Savollar berishni boshlaganingizda o'xtdim.
Aytdim, zo'r bo'ladi bugun dedim, chunki auditoriya zo'r yig'ilibdi. Hammangizga kattakon rahmat, rahmat, omad, muvaffaqiyat, rahmat. Rahmat Muratxon aka. Haqiqatan ham anchadan beri o'zimiz kutilgan, uzoqdan beri hali o'zimiz ham o'sib, hali tort ustidamda vishinkasi bo'ladi, yo uzuni bir ko'zi bo'ladi. Muratxon aka bilan Infactorda Toshkent telekanalidagi ko'rsatuvimiz ham eng ko'p tomosha qilingan YouTube da statistikada bugun ham eng ko'p foiz olingan insonlar mana 3-chi qismigacha qoldi. Men o'ylaymanki, bejiz emas, Alloh aziz qilganidan. Bitta narsani yana aytib qo'yaman bo'lmasam, sekretlardan bittasi bu mana shu brend anaqasiga yaqin bo'lgani uchun menga bu narsani bitta yaqin o'rtog'im o'rgatgan. To'g'risi mana publikatsiya qilinganda ham sotsetda ham sanjashiladi. Xudoga o'zingiz duo qilib qo'ying dedi. Любой publikatsiyani sotsetga qo'yadigan bo'lsam, birinchidan bismillohni aytaman, ikkinchidan la havla va la quvvata illa billah deyiladi xudodan-da. Ikkinchidan har qanday joyga chiqish bo'lsin, intervyu bo'lsin, bitta o'rtog'im o'rgatgan. Birinchi anu domlalarimiz aytishadi, alhamdulillahi robbil alamin va laqibatul muttaqin va salatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Alhamdulillahi robbil alamin. Ichimdan etilgandan keyin har doim zo'r bo'ladi. Bu prosta ulash kerak bo'lgan narsa. Menga ham shu narsani zo'r o'rgatgan. Haqiqatan birinchidan ishonch keladi. Ikkinchidan haligi to'g'risida hidoyat kelgandan keyin odam xato qilmasligi anaqasi bor. Uchinchisi buni Zafar akam o'rgatganlar. Zafar akamlarga rahmatullohi qori o'rgatganlar menimcha, eshitishim bo'yicha. Lekin juda kuchli yordam beradi. Mana shunaqa joylarga kelayotganda, katta muzokaraga ketayotganda, katta bir narsani hal qilgani ketayotganda, ochig'i, ojiz banda bizni bitta noto'g'ri harakat bilan katta xatolarga qo'yilishi mumkin-da, katta nima deydi, zarar ko'rish mumkin, ham moddiy, ham ma'naviy, shuning uchun shunaqa ishlar bo'lishidan, shunaqa chiqishlardan oldin, katta anaqalardan oldin ya Hodi, Allohning ismi sifatlaridan biri Al-Hodi, ya'ni hidoyat berguvchi, to'g'ri yo'lni ko'rsatguvchi, ya Hodi. Mana shu anu qaytarib ketilsa, Xudoning o'zi hidoyat bermasa, men aytmoqchisiz-ku, endi yaxshi bo'ldi, anaqa deb endi to'g'risini aytaman. Aytdim-ku, men ko'p narsa bilmayman, ochig'ini aytaman, lekin shu paytgacha erishgan narsalarimiz shu Xudoning hidoyati bilan, o'shaning uchun qo'rqadigan narsamiz ham shu narsani yo'qotib qo'ymaslik uchun, ya'ni shu mana shunaqa anu zikr qilish ham kuchli anaqa beradi. Shuni ham aytib qo'yib qolib ketmasin dedim. Katta rahmat. Hozir so'zim qochib ketmasdan oldin kinoni oxiridagi zo'r gap bo'ldi. Siz ajoyib insonsiz. Bitta qarsi. Siz esa Mona Lizani o'tdingiz. Men rashk qildim. Mana shu yerda shu bugun yig'ilgan insonlar ham ajoyib insonlar. Kelganingizga rahmat. Dildan chiqqan gaplar dilgacha yetib boradi. Murodxon aka, aslida fenomen ham shunda. Azizlar, hammanglar nomingizda men o'ylaymanki, YouTube'da hattoki 300-400 talab odam ko'rgan live payti bo'lmagan. Bu ham Allohning bir mehribonligi. Hammaning nomida Infactor loyihasi shu har doim aytamiz, ijtimoiy sotsialni obrazovatelni deymiz. Sizlardan kelgan vaqtingizdan, mana shu yerda saxovatli qilgan do'stlardan tushgan pullarni hammasini mana shu loyihaning rivojiga yo'naltiryapmiz. Mana hozir yana bir ikkita do'stlarimiz kitoblarni nashr qilishda biz ham hissamizni qo'shsak, Alloh o'zimda bir-biriga yaqinlashtirib qo'yadi. O'shaning uchun ketgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Murodxon akam singari shuncha do'stlarimiz kelib, har doim shu gonorari bor, boshqasi bor desa, shu loyihani rivojiga bizni hissamiz deb qabul qilinglar deyishgan. Alloh aziz qilsin. Sizlardan mana shu yerda loyihaga kimdir pul berib qarashdi, kimdir vaqti bilan keldi, kimdir u yoki bu narsani ko'tardi. Esim borda ham aytib qo'y, kecha mana syomkani Toshkent telekanalining texnikasi sal bir ikkita texnik muammolar bo'lganda mikrofonlarimiz o'chib qolganda Dilshodxon do'stimiz ukamiz xohlasanglar bitta Sennheiser mikrofonni men bir hadya qilay loyihaga dedilar. Shamil Alauddinov bilan xudo xolasi shanba kuni Alloh nasib qilgan bo'lsa balkim intervyu qilmoqchi biz. Boshdan oxirgacha syomkada 2-3 marta nima bo'ldi? Mikrofonlarimiz qiynaldi boyalar. Sennheiser juda qimmat mayli olamiz desak Hasan aka bir
ko'ngil ketdi bizga hadya qilsak. Chunki xayrli ishlarda ishda Murodxon akam juda ko'p yordam berganlar. Eng ko'p yordamlidi. O'shaning uchun oldin bo'lsa gapni qo'shing keyin men davom ettiraman. Haligi ana DNK to'g'risida gapirdik-ku. Men o'shanda yana bilasizlar dunyo qarashimga yana nima o'zgarish berdi? Birinchisi vatanim bu dunyo deganim aytdim. Haligi aytdim-ku. Ota-onalarimiz hamma joyda ko'chib yurgan ekan, qonlarimizda ham aralashgan ekan. Ikkinchisi besh ketgan narsa bu ma'lum bu bir tufikdan. Hamma narsani aytib berishgan bo'lsa, hozir sochchi, bitta dona sochchi 1 mm'ni qaychida kesib jo'natib yorsak, kichkina tuktani hamma narsani gapirib berishyapti. Odam taraqqiyot hozirgi insonlar bilgan texnikasi, ya'ni shu sochdi, nafaqat bizning haqqimizdagi uchi masalaga hali hammasini aytmadim. Nima yish mumkin menga, nima yish mumkin emas? Nima kasalligiga ehtimoli bor, moli moyilligim bor, nima kasallik bilan necha yoshimda taxminan olimdan o'tishim ehtimoligacha ko'rsatib beryapti. Necha kilo bo'lib hammasini ko'rsatib beryapti. Organizmda nima qabzim qila oladi organizm, nimani qabul qila olmaydi. Endi men shu bilan nima demoqchiman? Kichkina tuk man to'g'rimda, mandan tashqari meni tariximni informatsiyasini olib yurgan ekan. Bu haligi oyat bor-ku, har bir a'zolaringizni ertaga sizlarga guvoh beradi degan. Men ba'zilarida o'ylardim, qilgan yaxshilik yoki yomonlarim esimdan chiqib ketsa, qattan masalan eslolarimkin men shu narsani deb. Shart emas. Bu texnologiya bitta tuk bilan shuncha narsani beryaptimi? Bu qilingan xayr ehsonlar esdan chiqib ketsa ham, esdan hammasi esdan chiqib ketsa ham, lekin hammasi ertaga baribir fleshkaga o'xshab chiqib kelar ekan-da. O'shanga anu aytdim-ku, o'zim uchun olgan dars. O'sha joy qo'shib ketaman, bu o'rnak bo'ladigan joy, o'rinli joy deb o'ylaganim uchun haligi ko'zimga ko'ringan narsa bo'ldi. Uchinchisini aytdim, xayr ehson. Xayr ehson deganda aytib keturing ma'lum bu joy nozik joy-ku lekin aytaman. Haligi o'raga tushganman-u. O'raga tushganda qo'rqinch bo'lgan. Qo'rqinchda bitta narsa istdi bor-u. Istadi. Xolis xudoni yo'lda qilgan yaxshiligingiz bor-u. Xolis. Bitta ush istar ekan. Mana shu narsani his qildim. O'shandan keyin g'oyibona ehsonni qo'limdan kelgancha ko'paytirishga harakat qilaman. Xolis xudoni yo'lda boshqa hech kim yo'q. Kerak bo'lsa ayolingiz ham, kerak bo'lsa onangiz, hech kim bilmaydigan. Siz faqat u biladigan narsalar o'sha paytda ko'rinishi boshlar ekan bor-u. Qolgan hamma narsalar esdan. O'shanga mana shu hozir aytilayotgandek, xudo xolisa ehsonlik qilinsa, bu juda yani hech kimga bildirmasdan qilinsa, o'sha yanaqa katta bir anaqa bo'lar ekan, oxiriga shu narsani esimdan chiqib qolmasin. Katta rahmat Murodxon aka, men ham bir har bir yaxshilik qilgan insonni biz yaxshi ko'ramiz-da. Rahmatli ustozimiz bordilar. Palatada rais bo'lgan, o'tib ketdilar Muzaffar aka. Sobirov. Farg'onalik inson, ko'pchiligingiz bilasizlar. Yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi. Yomonga qilsang yaxshilik na aytadi, na qaytadi derdilar. Bugun eslashimiz kerak bo'lgan do'stlarimizdan esimdan chiqdi. Bloknot qo'lingizda hammaga yetdimi? Mana shu Rekprint degan bir yaxshi korxona boshlig'i ham bitta qarsakilarni ayamaysizlar. Rahmat. O'zimizda Printus degan poligrafiya kompaniyamiz bor, lekin bularni ham men ilindim. Albatta, mana xizmatlar bo'lsa, pulni begana qilmanglar, devor yig'ilsiz kerak. Yana qaranglar. Haligi Aydin degan o'rtog'im bor Qozog'istonda. Aytdim-ku, juda ham ko'p saxovatli inson. Qozog'istonda eng hammaga katta motivatsiya beradigan. Keyin u tanishtiraman. Ajoyib inson. Rasa hammaga yordam beradi. Nechta onkologik kasalxonalarning sponsorligi. Qoyil qolgan narsam, eng oxirgi o'sha anaqadagi standartlik javob beradigan kuchli xalqaro maktab qurib, u maktabni butun Qozog'istondan 30 mingta eng aqlli bolalarni yig'ib, ichidan 500 tasini terib olib, tekinga o'sha yerda o'zining hisobidan o'qitib o'z maktabni ochdi. Shunaqa saxovatli zo'r bo'ladi. Bugun tug'ilgan kuni aytdim-ku. Bitta o'shani hozir aytaman. Bo'lmasa mayliman, bitta qo'shilib shunaqanga arziydigan inson shu yoshida hozir mana shuncha katta narsalarni qilib yuribdi. Sizning do'stingiz Infactor do'stlar. Ismini yozib qo'y, hamma baravar aytadi-da, o'shani xursand bo'ladi. Vau efekt dedi.
Aydın'da yaptı. Aydın'da. Aynen. Dün rejdeni Aydın diyeyim size. Ha? Erkek kişi. Ha, Aydın da o erkek kişi. Zor ki. Ben okuyayım yani. Ay, дорогие братья из Ташкента, поздравляю тебя с днем рождения, Димандыки. С днем рождения, Айдын Дим, с вами? Болан. Узбекистан, Дим? Ташкент. А, ну, тори, тори, ман. Коконам шиер, дадим. Молодые, не сразу показывайте, не сразу. Сначала себя, потом все. А, вот на инфектор фона забашлен, да? Айдын, привет. Как дела? Вот я сейчас... Машата. Айдын, привет. Как там в Гарварде? Вот сейчас из Узбекистана, братья из Узбекистана хотят поздравить тебя с днем рождения. С днем рождения, Айдын! Happy birthday! Специально для Айдына мы собрали весь Узбекистан в этот зал. Rahmat. Dahshat, dahshat. Haqiqiy bag'ri keldik. Endi Murodxon aka boya ko'pchilik keldi, nima qildi-yu? Ham speaker qatnashchilari ham bir mana shu tadbirga borib loyihaga hissasini qo'shgan. Infactor Practicum speakeri diplomi, sertifikatini ham sizga bir esdalik sifatida bugungi tadbirni eslatib o'tadi va Murodxon aka bizani mana eng zo'r hamkorimiz bor. Dex degan kompaniya eshitgan bo'lsangiz kerak. Mana shu har bir kelgan mehmonimizga mana shunaqa bir chiroyli esdaliklarni qoldiradi. Buni biz xursand bo'lganimiz Zafar aka xonalariga boramizmi? Murodxon aka xonalariga boramizmi? Shu Hasan aka mehr bilan bergan narsa to'g'rida turganda ko'rsangiz bir mazza qilasiz. Nesvanning eng zo'r joyida mana shu narsa bir borganimizda mehmon bo'lib borib borganimizni ko'rsak biz hamisha xursand bo'lamiz. Bugungi energiyani timsoli shunda bir sizga shu tadbiri sizga butun umr eslatib turadigan bir hammangizga rahmat. Mana 12:00 ro'na rozi bo'lasizlar vaqtingizda. Xudo xolisa yana iltimos qilamiz yangi yilgacha vaqtlari bo'lsa Alloh nasib qilgan bo'lsa hali o'zlarini konspektlari hayotdagi oliy maqsad, boshqa mavzular bo'yicha alohida tashkil qilamiz. Men o'ylaymanki, bugun bitta emas, bir nechtadan yaxshi bir narsa oldik. Xudo xolasa shu narsani har juma kanda qilmasdan birgalikda davom etamiz. Faqat xursand bo'lamiz. Kelinglar, hammangizga rahmat. Rahmat. Muzikani qo'yib qo'yinglar, Enver.